Uy bu sizin qayta qayta keladigan maskaningiz hisoblanadi. Siz g'azabda bo'ling, tushkunlikka tushgan holatda, kimdandir ranjigan yoki xafa holatda bo'ling. Kayfiyatingiz chog' bo'lsin. Baribir mana shu uyga kelasiz. Barcha g'azablarni unutishga harakat qilasiz va albatta unutasiz. Yaxshiliklarga intiladigan maskan hisoblanadi. Uyda sizni tushunadigan, umid qilib kutadigan insonlar yashaydi. Shu insonlar uchun, oila uchun eng yaxshisini, eng sifatlisini va eng oliysini orzu qilamiz va orzularimizga qarata intilishni boshlaymiz. Shu borada Neswan oila qadriyatlarini saqlagan holda, o'zlarining 33 imtiyozlaridan foydalangan holda barcha oila a'zolarining talab va istaklarini bajarishga harakat qilmoqdalar. Ushbu sonda biz oila va oila qadriyatlari haqida ko'p gaplashamiz. Shu munosabatda bunday qadriyatlarni qo'llab-quvvatlaydigan va ommaga taqdim qiladigan Neswan kompaniyasi maxsus sonimizda homiy bo'lganidan biz bag'oya xursandmiz. Neswan orzulardan boshlaydi. "33 savol" loyihasining maxsus soni boshlanishidan oldin sizlarga tavsiyamiz bor. Halollikni o'zida mujassam etgan Qozog'istonning oliy navli bug'doylaridan O'zbekistonda Yevropa texnologiyalar asosida ishlab chiqarilayotgan Turon unlaridir. Turon unlari 100% kafolatga ega va halol mahsulot. Unlar 1 kilogramdan 50 kilogramgacha qadoqlanadi. Turon unlari bu halollik sifatidir. 33 savol loyihasi hamda shaxsan o'zim nomidan Turon brendiga minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Assalomu alaykum, hurmatli 33 savol loyihasining aziz muxlislari. Bugun aynan shu yerda yaqin 15 yil ichidagi eng qimmat intervyu suratga olinish arafasida. Gap nima haqida ketayotganini siz ham bilsangiz kerak. Biz o'sha 600 million so'm pulni yig'dik va ushbu pullarni Sardor akamizga topshirdik. Buning uchun sizlarga kattadan-katta rahmat aytib qolamiz. Alloh ajrini ikki barobar qilib berish duosidamiz. Xudo xohlasa yaqin kunlarda ushbu uylarni xarid qilib o'z egalariga topshiramiz. Hozir esa 33 savol loyihasiga barchangizni taklif etamiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Aziz yurtdoshlar, hurmatli tinglovchilar va kuzatuvchilarimiz. 33 savol loyihasining eksklyuziv sonini boshlash arafasida turibmiz va bugungi mehmonimiz Yurak Amri loyihasi ajr loyihasining asoschisi Sardor Rahimxon bo'ladi. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Xush kelibsiz Sardor aka. Xush vaqt bo'ling. Avvalambor sizga kattadan katta rahmat aytamiz. 33 savol loyihasida ishtirok etishga xob deganingizga va vaqt ajratib kelganingizga. Alloh razı olsun. Va shu o'rinda birinchi savol keladiki, aynan mana suratga olish jarayonini tongi 5 dan boshlashimiz sababini tushuntirib bersangiz. Sabab hozir mana soat tongi 5 da, bizni ko'rib turganlar qaysi vaqtni ko'rib turibdi bilmadim-ku, lekin bizda hozir Toshkent vaqti bilan soat ertalabki tongi 5. Nimaga aynan tongda? Chunki eng avvalo ertalab tongi bomdoddan keyingi ishda barokat bo'ladi, har doim fayz bo'ladi. Qolaversa, bu holatda insonni hayollari parishon bo'lmaydi. Xotirjam bo'ladi. Bilsangiz agar ertalabdan o'qilgan kitob ancha yilga tatiydi, yodingizda qoladi. Va shu ma'noda ertalab bir yorqin fikrlar, to'g'ri javoblar va kechqurun kelmaydigan bir xayollar mening nazarimda shu ertalab keladi degan fikrda edim. İnşallah shunaqangi bir manfaatli, xayrli bo'lsin shu suhbatimiz. İnşallah aytganingiz kelsin. Demak, agar tayyor bo'lsangiz, 33 savol loyihasini boshlaymiz va bevosita birinchi savolimiz bilan sizga murojaat qilamiz. İlk savolimiz, nimani o'ylab xursand bo'lasiz va aksincha nimani o'ylab xafa bo'lasiz hayotda? Nimani o'ylab xafa bo'lasiz deganda, odamlarning bir-biriga befarqligini o'ylab xafa bo'laman. Hozirgi hayotimizda, hozirgi turmush tarzimizda odamlar bir-biriga oqibatsiz, befarq, go'yoki ularning muammosini ko'rmaslikka olayotganlarini ko'rib xafa bo'laman. Endi
xursand bo'ladi, nimani o'ylab xursand bo'lasiz? Albatta yaxshi tarafga bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib xursand bo'laman. Qaysi ma'nodagi insonlarni, o'zimni, yaqinlarimni turmush tarzida yaxshi tarafga, hidoyat tomonga qadam bosilayotganini ko'rsam xursand bo'laman. Chunki mana shu yoshingiz 30-40 dan oshgandan keyin boshqacha fikrlar kerak ekan. Hayot haqida boshqacha bir mulohazalar qilar ekansiz. Bu dunyo haqida emas, u dunyo haqida ko'proq o'ylaydigan bo'lib qolar ekansiz. Mana shu ma'noda odamlar shu tarafga ketyaptimi, yo'qmi degan savol sizni ko'proq qiynayotgan ekan. Va shu yaxshi tarafga bo'layotgan o'zgarishlarni ko'rib xursand bo'lsam kerak. Agar bu savolga chuqurroq javob berish kerak bo'lganda, o'tgan hayotim davomida qilgan xatolarim, gunohlarimni o'ylab xafa bo'laman. Va oldingi hayotimga qaraganda hozir bir yaxshiroq, to'g'riroq, yorug'roq saodatda yashayotganimdan xursandman. Tushunarli. Nimaga aynan Sardor aka 33 savol loyihasida ishtirok etishga qaror qildingiz? Chunki shaxsan o'zim bilgim bo'yicha 4 yil, 4.5 yil bo'ldi, hech qayerda ko'rinish bermadingiz. Na televideniyada, na internet tarmoqlarida. Endi Yurak amri va Ajr loyihasi bundan mustasno. Boshqa joylarda ko'rinish bermadingiz. Intervyu u yerda tursin, hattoki oddiy bir salom alik yoki bir boshqa narsada ham ko'rinmadingiz. Lekin 30 savol loyihasida xo'p dedingiz. Buni sababi? Buni eng asosiy bitta sabab bor. Ayta olmayotgan gaplarim bor edi. Bu gaplar yig'ilib qolgan edi. Uni gapirish uchun Yurak amri hamda Ajr loyihasi torlik qilayotgan edi. Va shu ma'noda intervyu berishga, suhbat qilishga va mana shu gaplarni aytishga vaqt yetib kelganini tushunib yetdim shakli. Qolaversa, siz shu loyihani bir bo'lagisiz. Siz shu loyihani yuzlardansiz. Yurak amri bu har xil yuraklardan tashkil topgan bitta katta yurak bo'lsa, o'sha bitta yuraklardan birisiz. Va bu loyihani har bir ishtirokchisini xohishi, niyati, qilayotgan ishiga men hech qachon befarq emasman. Mana shu loyihada ishtirok etayotgan har bir insonni qilayotgan ishida muvaffaqiyatini men istayman. Va shu beriladigan intervyu agarki kimgadir muvaffaqiyat olib keladigan bo'lsa, shu sizga bo'la qolsin degan yaxshi niyatim bor edi. O'zimni bir katta olish ma'nosida emas. Bir yaxshi narsangizni yaxshi ko'rganingizga ilingiz keladi-ku. Mana shunaqa. Rahmat. Hozir beriladigan savolni menimcha juda ko'p insonlar bu savolga javob olishni xohlagan. Aynan o'zingizdan. San'atdan ketishingizga sababchi bo'lgan narsa yoki bir turtki san'atdan ketishingizga. Nima majbur qildi yoki o'z xohishingiz bilan bo'ldi bu narsa? Bu savolga hamma men nazarimda o'zimni shaxsiy fikrim bir g'ayrioddiy javob kutadi. Go'yoki bir nimadir mo'jiza sodir bo'lgan u, shundan so'ng nimadir bo'lgan. Men nazarimda hamma shunaqa g'ayrioddiy savol, chunki savol berishganda nima sabab bo'ldi deganda xuddi bir osmondan bir narsa tushdimi degan deb javob kutadi odamlar. Men nazarimda shunaqa. Vaholanki buni javobi juda ham oddiy, qalb egasi Alloh. Qalbni holatini bir holatdan ikkinchi holatiga o'zgarib qolishi insonning qo'lidan keladigan ish emas. U faqatgina sababchisi Alloh. Buning javobi aniq. Endi bunga turtki bo'lgan nima, kim, qanaqa, u ikkinchi darajali narsalar. Muhimi mana shu narsaga Alloh bandalar orasida, millionlab bandalar orasida meni ham tanlagan. Men shundan baxtiyorman. Bir qaysidir intervyuda do'stimiz Foruq men buni shukrini umrimni oxiriga qadar ado eta olmasam kerak degan edi. Mana xuddi shu javobni aytgan bo'lardim. O'zim men Alloh taolo bir bandasini yaxshi ko'rib qolsa, o'sha bandasini xatosini o'ziga ko'rsatib qo'yar ekan. Va endi xatosini ko'ra bilgan inson nima qiladi? Boshqa narsa bilan ishi bo'lmaydi. O'sha xatosini to'g'irlash yo'lida bo'ladi. Tushunasizmi? Shuning uchun biz agarki qaysidir bir kuni, qaysidir bir
soatda o'z xatoimizni ko'ra bilyapmizmi, xursand bo'lishimiz kerak. Demak, Alloh nazardamiz. Shu holatni mahkam ushlash kerak. Odam har doim o'zini isloh qilib, o'zini xatolarini ko'ra bilib yashash kerak. Juda katta ne'mat. Va mana shu endi oldin kasbimdan hozirgi holatimga o'tishimga sabab bo'lgan, endi lahza nima qaysi payt bo'lganini aniq ayta olmayman, lekin o'sha yillar davomida zikr tasbihlarni, istig'forni Allohga yolvorib iltijolar qilishning natijasi mana shu bo'lsam, xato bir qilmagan bo'lardim. Har bitta narsaga baribir inson o'zi sababchi bo'ladi. Aytishadi-ku, ko'p qaytariladigan gap peshonada deb qo'yishadi. Ha, taqdir bor. Lekin har bir inson uchun tayyorlab qo'ygan jannat ham, do'zax ham borligini unutmasligimiz kerak. Ya'niki shunga olib boradigan yo'lni inson o'zi tanlaydi. Chapga ketishni ham, o'ngga ketishni ham tanlash imkonini Alloh taolo har birimizga bergan. Shuning uchun bu peshonam ekan deya bahona qilishga haqqimiz yo'q. Bir narsani tushunib yetdikmi? Shunga olib boradigan yo'lni mahkam ushlashimiz kerak. Yillar davomida haligi aytganimdek qilingan iltijolar, istig'for, tasbih va zikrlar, ibodatlarning natijasi ehtimol shu bo'lgandir. Allohning rahmi kelgandir. U hayot bilan bu hayotda topganingiz va yo'qotganlaringiz. Ya'ni san'atda va undan keyin hozirgi kechagi kunda. Bilasiz, men oldin kasbimni yomonlashdan juda uzoq insonman. Chunki hayotda nimaiki bo'lmasin, yaxshilikka degan fikrda inson yashash kerak. Nimaiki bo'lmasin, xayrli bo'lsin. Toki bu haqda Alloh taoloning kalomida ham oyatlar bor. Biz nimaiki yomon deb o'ylasak, bu narsa bizga yaxshi bo'lib chiqadi. Keyin buni biz bilamiz. Va biz nimani yaxshi deb o'ylasak, bu aslida biz uchun yomon bo'lib chiqadi. Buni keyin biz bilamiz. Shu ma'noda hozirgi holatimda qilayotgan faoliyatimni tagida baribir o'sha oldin kasbimda orttirgan qaysir ma'noda xalqni muhabbati, mashhurlik deymizmi, o'sha shon-shuhratmi, shuni ham roli bor-da. Tushunasizmi? Agar shu xalqni nazarda bo'lishlik agar hozir menda bo'lmaganda, bunaqangi osongina xalqqa murojaat qila olmasdim. Bu ishlarim bunaqangi oson bitmas edi. Va shuning uchun ham o'sha ishim ham yaxshilikka bo'lganini hozir tushunib yetaman. Rahmatli otamni yo'qotdim. Negaki san'atda o'tgan shu 15 yil umrim davomida otamga vaqt ajratishga, ularga xizmat qilishga, mehr berishga ko'p ham imkoniyatim bo'lgan. O'zim bilan o'zim ovora bo'lib shu tezroq karyera qilay, tezroq shu bir narsalarga erishay deb shuni dunyoning orqasidan quvib mana shu narsani yo'qotdim deb o'ylayman. Endi baribir har bitta insonni hayotda to'la to'kis baxtu saodat bo'lmaydi. Hammada nimadir armonlari bor, kamchiliklari bor, afsuslari bor, nadomatlari bor. Va mana shu ma'noda men yo'qotganlarimdan eng kattasi mening nazarimda shu otam bo'lgan bo'lsa kerak. Topganlarim juda ko'p. Ularni son sanog'i yo'q. Alhamdulillah shu oldin kasbimdan ham o'sha faoliyatimdan ham juda ko'p yaxshi insonlarni topdim. Juda ko'p maktab topdim. O'rganganlarim bor, bilganlarim bor va mana shu hozirgi kunda o'sha topganlarim asqotayotgan damlarni ko'raman. Shuning uchun hech ham oldin kasbimni yomonlamayman. Oldingi holatimdan faqatgina o'zimni kamchiligimni ko'raman. Sohani aybi yo'q. Ajr hamda yurak amri loyihalarini dunyoga kelishi. Mana siz san'atni tark etdingiz. Qanaqadir ma'lum bir vaqt oralig'ida hech qayerda ko'rinish ham bermadingiz. Balki hech narsa ish ham qilmagandirsiz, balki shu loyihalarni o'ylagandirsiz. Ikkita loyiha dunyo yuzini ko'rdi va bu loyiha hozirgi kechagi kunduzda millionlab insonlarda diqqat e'tiborida va millionlab insonlar alhamdulillah bu loyiha ketidan ergashadi.
aslında bu loyihalar o'z qanday tug'ilgan? G'oya, fikr. Men shu boshiga qaytish biroz og'ir. Chunki og'riqli nuqtalarim bor o'sha damlarda. O'sha san'atdan ketgan kezlarimni ilk yillarda Alloh sinagan. Chunki siz Alloh siz Alloh o'sha muhabbatingiz qanchalik chin ekanligini albatta sinaydi. Ortga qaytib qolmasmikan? Degan ma'noda qanchalik bu muhabbat chin ekanligini baribir Alloh taolo sinar ekan. Shunaqa paytda hech ham ikkilanish kerak emas. Bilasizmi? Mana bittasiga voqea aytib beraman. Bundan 2 yil oldin Turkiya safarida bo'lganimda nimadir bo'ldi. Uyga kelishimdan oldin bolalarimga sovg'a olish esimdan chiqdi. Deb bir yaqin ukamizga qo'ng'iroq qildimda, shukrullah. Shu yaxshi o'yinchoqlardan olib uyimga olib borib qo'ying. Inshaalloh kirayotganda shuni xuddiki Turkiyadan olib kelgandek qilib olib kiraman. Mana bu uy telefoni qo'ng'iroq qilasiz dedim. Shu bilan biroz o'tgandan so'ng shukrullah menga qo'ng'iroq qildilarda, Sardor aka, uydan xabar olib qo'ymaysizmi? Notinchlikka o'xshayapti. Qo'ng'iroq qilsam, kinemlar yig'layotdi. Xavotir oldim. Safardaman. Tabiiyki, birinchi qilgan qo'ng'irog'im bu kinezga bo'ldi, ayolimga. Qo'ng'iroq qildim. Telefon bo'shagida endi yig'i ovozi, shunaqan yig'iki bir kimdir o'lib qoldi deb o'yladim-da. Adasmandan hech narsa so'ramayman, hech narsa deya olmayman, telefon qo'yib qo'ydi. Endi men holatni tasavvur qiling. Birinchi xayolim kelgan narsa nima? Bolalarim. Men uzoqdaman, yetib boraymanmi? Yana qaytib qo'ng'iroq qo'yma, ko'tarmayapti. Xotirdaman, o'zimda yo'q, yuragim inidan chiqib ketaydi degan darajada bir xavotirdaman. Kechqurun samolyotga hali 5-6 soat vaqt bor. Darhol ukamga qo'ng'iroq qildim, do'stimga qo'ng'iroq qildim, boringlar, xabar olinglar, menga aytinglar nima bo'lyapti, men bilishim kerak. Endi ungacha bo'lgan vaqt bor-ku, o'sha vaqt go'yoki yillar o'tib ketayotgandek-da. 15-20 daqiqa. 5 daqiqa, 5-10 daqiqa haqida gap ketyapti. Shu lahzada nima qilishim bilmandi, joy namoziga yiqildim. Yiqildim, 2 rakat najot namozini o'qidim. Va shu namoz o'qish jarayonida o'sha o'qiyotgan suralarimni ma'nosini birma-bir tafakkur qila boshladim. Sengagina ibodat qilamiz, sendangina najot so'raymiz. Men keyin aytdimki, men o'zim insonlarni nimaga da'vat qilmanu, o'zim nima qilmanda olman. Allohning bergan taqdiriga hozir men norozi bo'lib yig'lashim, men bitta xavotir olishim qatta davomman. Shu namozni o'zida bir xotirjam bo'ldim-da, shunda qo'lim duoga ochib, "Ya Robbi, shu farzandlarni o'zing berding. Agar o'zing olsang, men roziman Allohim. Faqat Allohim shu og'ir sinovdan o'zing asra, shu sinovlardan oson o'tib olishing o'zing nasib qilgan. Nima bersang ham men roziman" dedim. Allohu akbar deb xotirjam bo'ldim. Qaysi ma'nodaki, shu qaysidir qizim yo o'g'lim o'lishiga o'sha paytda rozi bo'ldim. Juda og'ir bu narsa aytish, lekin Allohni sevish mana shu qadar bo'ladi. Bizani o'sha tavakkulimiz mana shu joyda sinovdan o'tar ekan. Mana shu lahzada bizni Alloh sinar ekan. Vaholanki biz aytamiz, taqdir Allohdan deymiz, lekin shu taqdirga rozi bo'lishlik bu iymonning eng yuqori cho'qqisi. Tasavvur qiling, kulli farzandlaringizni o'lishiga tayyorsiz Alloh uchun. Alloh rozi bo'lsa bas, chunki abadiy hayotda baribir Alloh yaxshi ko'rganlarni yaxshi ko'rganlar bilan birga qiladi. Endi haligi voqeani davomini eshiting. Shunda qo'ng'iroq namoz o'qib bo'lgandan keyin telefonimni qarasam, do'stimdan SMS kelib turibdi, video SMS. Shunda ochsam, "Do'stim, hammasi yaxshi ekan, mana qizingiz soppa sotyapti, qizim. Adajon, men yaxshiman, xavotirim endi o'tdi. Qarang, bo'ldi." Shuncha xavotir. Darsdan, sinovdan o'tdik. Tushunasizmi? O'sha bizni tavakkulimiz qachon ish beradi? Biz Allohga tavakkal deymizmi, lekin bandasidan sababini qidirib siqilaveramiz, xavotir olaveramiz, nimadir sababini qilaveramiz. Xotirjam bo'lib Allohga tavakkul qilgan inson xotirjam bo'lib hech narsadan bir nima deydi, asabiylashmasdan
bir o'sha e'tiqodda, o'sha holatda bo'lsagina o'sha tavakkal ish beradi. Men nima demoqchiman, o'sha birinchi yillarga borib qaytamiz. San'atdan ketgan paytim Allohga tavakkal qilib ketdim. Alloh sinadi. Shunaqangi lahzalar bo'ldi. Uysiz qolib ketgan paytim bo'ldi. Mashinasi qolib ketgan paytim bo'ldi. San'atdan ketganingizdan keyin bo'ldi bu narsa. Alloh sinadi. Qarang, shu paytgacha bo'lmagan sinovlarni Alloh boshimga soldi. Alhamdulillah. Bo'lmasam, san'atda orttirgan o'ziga yarasha boyligim bor edi, uy joyim bor edi, boshqa-boshqa. Lekin Alloh har taraflama sinadi. Uysiz qolib ketdim. Bir yil davomida arenda uyda turganman. Ijarada. Kimsan Sardor Rahimxon, O'zbekistonni xizmat ko'rsatgan artist. Lekin u gapni ko'chish qara olmaysiz. Men bilamanki, Alloh meni sinayapti. Alloh o'zingni tavakkal qilganmanmi? Inshaalloh oxirgacha shu e'tiqodimda turaman dedim. Bir yil o'sha arenda uyda turganim bo'ladimi, qiynalganim bo'ladimi, pulsizlik bo'ladimi? Bular hammasi dunyoni bir o'tkinchi nima edi, bir arzimas sinovlardi. O'tgan vaqt mobaynida aynasi o'sha oldingi hamkasblaringiz tomonidan gapirilgan gaplar yomon ta'sir qilar ekan. Ularning orasida do'stlarim bor edi, qadrdonlarim bor edi. A ketsang ketding, oxirgacha yo'qib ketmaysanmi? Ketganga yarasha internetda ham yo'qib qolish kerak edi. Nima kerak bor? Bu yana o'zini boshqa taraflama ko'rsatyapti. Dinni o'zingni niqob qilib oldi degan gap so'zlar deysizmi? Hammasi bir yon bo'ldi. Allohga muhabbat bir yon bo'ldi. Tushunasizmi? Allohga muhabbat bo'lsa, qolgan narsalar go'yoki atrofingizda uchib yurgan chivinlarga, pashshalarga o'xshirganda. Tushunasizmi? Daxsiz ketadi-ku. Mana shu darajada. Endi o'sha sinovlardan o'tish bu so'z bilan ta'riflab bo'lmas bir baxt, saodat, lazzat. Bu sinovlarni kim uchun bosib o'tyapsiz? Sizni kim sinayapti? Orqangizda kim turibdi? Va buni mukofotini kim beradi? Mana shu narsani his qilsangiz, qolgan narsalar sarg'ichaqiga ham arzimaydi. Go'yoki siz katta burgutga aylanasiz-da. O'sha dunyoni matohlardan uzilib chiqib bir parvoz qilish boshlaysiz osmonlarda. Mana shunaqangi darajadagi bir holatda edim-da shu paytda. Uyim yo'q bo'lsa ham, pulim yo'q bo'lsa ham, mashinam yo'q bo'lsa ham, lekin baxtli edim men. Tushunasizmi? Qalb xotirjam. Ha. Shunda keyin bir gapni esladimki, rahm berdi domla juma namozda bir chiroyli gap aytgandir. Ey birodarlar, sizlar dunyoni orqasidan quvib, dunyo umringizni baxshida qilib, yelib yugurib bir mehnat qilasizlar, lekin bilinglar, sizlar agar dunyo desanglar, Alloh dunyoni beradi, lekin qalbingizdan xotirjamlikni olib qo'yadi. Lekin sizlar Alloh desanglar, butun dunyoni orqangizdan quvadigan qilib, qalbingizga o'sha xotirjamlikni ham solib qo'yadi. Mana shu narsani isbotini ko'rgan edim. Endi ajr va yurak amri loyihalari haqida savol berdingiz. Bu o'sha hozir mana shunga kelyapti. Uzoqdan endi olib kelyapman tushuntirib berish uchun. Boshida san'atdan ketganimda niyat o'zi umuman yo'q qolish edi. Ilm olish niyati bo'lgan. Mani katta dodam qori bo'lganlar, Lutfulla qori va yoshligimdan mani eng katta orzuim qori bo'lish bo'lgan. Yoshligimdan qiroat bilan chiroyli Qur'on o'qirdim. Hamma mahliyo bo'lib, inshaalloh qori bo'ladi deyishgandi. Lekin Allohning taqdiri bilan, izni bilan hayot bu yoqqa burilib ketdi. O'sha boshda shogirdlikka tushib, muallim soniylardan, Qur'onlardan dars ham olganman. Shu yo'nalishda inshaalloh niyatimga yetaman deb o'ylagan edim. Baribir har bitta sohada kimnidir etagini mahkam ushlashingiz kerak. Chunki ustoz bo'lmasa o'zingiz yo'lingizni topishingiz qiyin bo'ladi. Adashishingiz oson bo'ladi. Ayniqsa bu yo'lda adashtiruvchilar, sizdan foydalanuvchilar juda ko'p. Shu narsani bilardim. Shuning uchun o'zim ixlos qilgan bir insonga, muhabbat qo'ygan insonga maslahat soldim. Endi uni kimligini hamma biladi, aytishim shart emas. Shunda aytdilarki, Sardorbek, inshaalloh sizni mana shu orttirgan xalqni muhabbati, orttirganingiz shu xalqni muhabbati, mashhurligingiz inshaalloh shu Allohning yo'lida qiladigan xizmatingizga eng yaxshi qurol. Siz hozir yo'q bo'lmang. Endi shu Alloh bergan iqtidorni o'zining yo'liga ishlating deganlar.
Qarang, berilgan juda chiroyli maslahat hozir nimalarga sabab bo'ldi. Ustozni ertagini mahkam ushlash kerakligi, to'g'ri ustoz tanlash kerakligini isboti mana shundan ham bilsa bo'ladi. Vaholanki o'sha paytda agar men maslahat qilmaganda o'zimni xohishim bo'yicha ehtimol balki hozir qori bo'lgan bo'lardim, Qur'onni yodlab o'sha ilm olgan bo'lardim, lekin aytmoqchimanki, unga ancha vaqt kerak bo'lardi. Tushunasizmi? Men qanaqa yo'lda bo'lsa ham Allohga xizmatni ajrini Alloh beradi va kattami kichikmi Alloh o'zi bilguchi. Qaysi buni muhimroq? Mani nazarimda o'sha paytda ustozim juda to'g'ri maslahat bergandilar. Chunki qorlar ko'p edi, lekin bu yo'nalishda xalqni yonida turayotgan, xalqqa yordam berayotgan, xalqqa ko'mak berayotganlar kam edi. Deyarli yo'q edi. Tushunasizmi? O'sha Alloh bergan iqtidorni endi o'zini yo'lga sarflasiz deganlarida ajr loyihasini o'ylab topganman. Ajri savobi ulug' bo'lsin degan ma'noda ajr deb nomlaganmiz. Dastlab diniy ma'rifiy yo'nalishda roliklar suratga oldik. Kanal ochildi. Bu yo'nalishda alhamdulillah odamlarning qalbiga kirib bordi. Ancha manfaatli bo'ldi, xayrli bo'ldi. Va endi vaqt o'tgandan keyin koronavirus pandemiya. Pandemiyaning birinchi kunidanoq bo'ldi, yo'llar yopildi, hamma uyda, hamma vahmada, go'yoki ertaga hamma o'lib qoladigan darajada xavotirda hamma, chunki nima kasalligini hech kim bilmasdi. Vabo tarqat deganda endi birinchi marta hayotimizda bo'lishi, bu narsani boshimizdan o'tkazmaganmiz-ku. Hamma xavotirda edi. U holatni tasvirlab bo'lmasdi. Haligi shoshib pishib bozordagi yo, magazinda hamma narsani uyga ko'chirib olib kelishlar mana shu vahmaning natijasi edi. Hamma yopilgan, yo'llar yopilgan. Ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Shu paytda o'zimni go'yoki vatan xoinidek his qildim uyda o'tirib. Xuddiki vatanga bir dushmanlar yopirilib kelgan, urush bo'yapti-yu, men okopada bekinib yotgan bitta nima edi, nomardni o'zimni his qildim. Men qanaqa erkakman dedim. Shu xalqi boshiga og'ir kun tushganida men hozir uyda o'tiramanmi dedim. Men o'zim nimaga bu yo'l kirdim deyman. O'zimga o'zim savol beraman. Uyda yotib o'zimdan nafratlanib ketdim. Men nima erkim oyog'im uzatib uyda yotsam dedim. Kunba ishlaydiganlar, yetimlar, bevalar, zo'rg'a kunni ko'radigan insonlar hozir nima qiladi, nima yeb ichadi degan savol meni qiynadi. Ertasi kuni yoki keyin Ziyodilla degan ukam bor, Ajr Islom loyihasini birga boshlaganmiz. Ziyod dedim, Allohning yo'lida qurbon bo'lishga, umringni shu xalqqa baxshida etishga qo'pol qilib aytganda shahid ketishga tayyormisan? Nima demoqchisiz? Endi xalqi boshiga shuncha ish tushgan paytda biz uyda bekinib o'tiramizmi? Mana shunaqa ish qilamiz, shunaqa loyiha boshlaymiz dedim. Nomini nima qo'yamiz? Men aytdimki, men yuragimni amriga quloq solaman dedim. Yurak amri deb qo'yamiz dedim. Shu bilan yurak amri boshlandi. Alhamdulillah, xolis niyatda faqatgina Allohning roziligi uchun boshqa manfaat ko'zlamagan holatda boshlangan ish hamisha barokatli fayzli bo'ladi degandek Alloh o'zi barokat berib qo'ydi. Mana hozirgi kunda yurak amri bo'lib hali ham bor. Shu bo'lgan ish. Yurak amri loyihasi mana ochildi, faoliyatini boshladi va boshqa viloyatlarda ham mana shunday xayriya fondlari ochilishi boshladi. Ya'ni bir so'z bilan aytganda yurak amri loyihasi lokomotiv vazifasini bajardi bu yerda. Mana shu turtki bo'lib ochilgan xayriya fondlariga siz o'zingiz gapiradigan gaplaringiz bor? Bu loyihalar hammalari Alloh rozi bo'lsin, juda yaxshi amal ustidalar. Bilsinlarki, Alloh har kimni ham qalbiga solmaydi, har kimni ham bu ishga sabab qilmaydi. Lekin men o'zimni hozir shaxsiy fikrim bilan, bir nazarim bilan, kuzatuvim bilan bir sezayotgan narsalarim bor, uni aytmasam bo'lmaydi. Shu viloyatdagi loyihalar orasida ko'rinmas bir raqobat paydo bo'lgandek. Raqobatki, misol uchun sog'lom raqobat bo'ladi. Lekin yaxshi bo'lmagan bir raqobat bor. Bu narsa yaxshilikka olib kelmaydi. Ayniqsa bu saxovat yo'nalishida xolislik bo'lmasa, niyat faqatgina Allohning roziligi bo'lmasa, bir-biridan o'zi uchun, bir-biridan yaxshiroq narsalar berish uchun, bir-biridan chiroyliroq bir natija ko'rsatish uchun, bir-biridan nima edi, chiroyliroq roliklar chiqarish uchun manfaat agar mana shu bo'lib qoladigan bo'lsa, Alloh asrasin. Uni oxiri yaxshi emas. U parokandalikka olib keladi.
Şu narsani vaqtda to'xtatish kerak. Niyat faqat xolislik bo'lishi kerak. Va farqi yo'q, bitta dona setka berasizmi, uy berasizmi, mashina berasizmi, qo'y berasizmi, echki berasizmi, farqi yo'q. Muhimi o'sha insonni qalbiga xursandchilik olib kirish, shuni mushkulni oson qilish, shuni duosini olish niyat bo'lishi kerak. Endi borganimda viloyatlarda albatta ular bilan uchrashamiz, ko'rishamiz. Hammalarida juda chiroyli bir e'tiqod bor, juda chiroyli bir iymon bor. Chunki bu narsaga Allohga muhabbat bo'lmasa bir pulda bu. Shuncha aytgan bo'lardimki, kim nima qilayotganiga qarash kerak emas. Hamma o'zi nima qilayotganiga boqish kerak. O'zini qalbiga boqish kerak. Qalbida niyat o'zgarib qolmayaptimi? Shunga ehtiyot bo'lish kerak. Bu joyda juda bir kichkinagina ko'rinmas parda bor-da. Shu pardan yog'i xavfli. Riyo, kibr, manfaat, bir harom, arash bo'lsa Alloh asrasin. Bu yerda albatta shaffoflik, halollik, xolislik bo'lish kerak bu ishda. O'sha aytganimdek, borganimizda aytadigan o'sha yoshlar, shu loyihalar mualliflari orasida biz sizlardagi qilolmayotgan bo'lsak ham deb qo'yishadi. O'sha paytda aytamanki, maqsad bizlardagi qilish emas. Agar biz ham hozir undoq yaxshilab kuzatadigan bo'lsak, bizdan ham zo'r qo'yotganlar bor chet ellarda. Albatta. Tushunasizmi? Biz ulug intilamiz deb hozir bir nimalardan mahrum bo'lib qolishimiz mumkin. Kerakli narsalardan, ajrdan, savobdan, xolislikdan. Mana shu yurak amrini hozirgi kunda muvaffaqiyatni asosiy sababi nima desa, halollik deyman. Xolislik deyman. Bu yerda bizlarni birlashtiradigan bir manfaat, dunyoviy manfaat yo'q. Muvaffaqiyat siri mana shunda. Loyihamizga bir shubha bilan qarayotgan, go'yoki bu loyihani orasidan kimdir bir nimadirlarni butlab bir shuddan bir pul yeb xalqni yetimlarni haqqini yeyotgandek qarayotganlarga mana aytadigan gapim bilinglarki, halollik yo'q joyda barokat bo'lmaydi. Bu ishi muvaffaqiyati bu ishda halollik borligidan darak. Chunki bu Alloh uchun bo'lyapti. Bu aniq, ayniqsa yetimning haqqi hech qachon qolib ketmaydi. Albatta bir kun emas, bir kun endi qo'pol qilib aytganda tesh chiqadi. Shuning uchun o'sha loyiha mualliflariga, ukalarimizga, hammalarga Alloh kuch-quvvat bersin, hammalarini haqqlariga duo qilaman. Men kim bo'lishidan qat'iy nazar aytamanki, bu narsani boshlagan biz emas. Bu narsani boshlagan Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam. Shu kishiga muhabbatimiz, Allohga muhabbatimiz izhori bu. Qolaversa shu yurtga, shu diyorga, vatanga xizmatimiz bu. Inson bo'lib yaralishimizning maqsadi aslida bir-birimizdan yaxshilik qoldirish, yaxshi nom qoldirish. Mana shu narsaning ifodasi bu xolos. Biz buni yaratmaganmiz. Yaratuvchilik faqat Allohga xos. Biz bor narsani davom ettiribmiz xolos. Esdan chiqqan narsalarni yodga oldik xolos. Har xil xonadonlarga mehmon bo'lamiz. Savolim shundan iboratki, Sardor aka, yetimning ko'ziga qaraganda nimani his qilasiz o'zingiz? Birinchidan yetim ko'ziga qaramayman. Qarab bo'lmaydi. Qaraganimda o'zimni aybdorligimni his qilaman. Buni oldida chunki asosan biz boradigan yetimlar o'z holiga tashlab qo'yilgan yetimlar bo'lgandan keyin shu jamiyatda a'zosi bo'lgan inson borki, shu yetimlarning ko'z yoshi uchun javobgar. Tushunyapsizmi? Shu narsani his qilgandan keyin qana qilib inson u bolani ko'ziga qara oladi? O'zimni aybdor his qilaman. Shu bolani yupunligini ko'rib, qorni ochligini ko'rib, yashayotgan sharoitini ko'rib, o'zimni aybdorligimni his qilaman. Ma ko'p endi oxirgi paytda qotgan ishlarimizda bevosita yetimlar bilan otasi yo'q, onasi yo'q, gohida ham ota ham onasi yo'q bolalar bilan ishlaganimiz uchun bu narsa chuqur kirib bor deydi. Shu bolalar hammasini bag'rimga bosib
Bola men seni atayım ben degim keladi. Hammasini bir g'amxo'rlikka olib, uyimga olib ketgim keladi shu bolalarni hammasini. Yaqinda bizning oziq-ovqat bazamizga ikkita qiz kirib keldi. Jizzaxdan kelishdi. Yugurib kelib, shuna quchoqlab yig'layapti, yig'layapti hali qizlar. Endi ularning ichidan o'tayotgan narsa men his qilib turibman. Lekin ularning gapiradigan gapiga dosh berib bo'lmaydi, yurak dosh bermaydi. Onalar gelip aytdilar ki Sardor aka videolaringizni ko'rib onajon Sardor aka rostdan ham shunaqa mehribonmi? Bizni ham shunaqa yaxshi ko'radilarmi? Bizni borsak bizni ham quchoqlaydilarmi deyotganmishdi. Tasavvur qilasizmi? Bu nima degani? Shu bolalarni quchoqlashdan kimdir irganadi. Kimdir bilan jerkib beradi. Kimdir bilan turtadi. Odam o'rinda ko'rmaydi. Şu an şuna kadar cahilerini koruyken ben de bu arken cahilerimizde hani yetim bollarını köyünü ortaya etken, dilini ortaya etken, ulanın hakkını etken vaziyetlerin cüde kopun üstünden çıkarmış. Yani bunlar yığılası kop ayet edilen yakın. Allah huzu geçirsin bu cahilerin baraket kemiğiydi. Yetim mi darajati Alloh nazdi shu qadar yuksakki uni bir tomchi ko'zdan oqqan ko'z yosh atrofdagi butun do'zax o'tini o'chirishga qurb yetadi, kuch yetadi. Shu darajada. Bekorga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yetimlarni boshini silanglar demaganlar. Ularni boshini silaganda birinchidan o'zingizga qaytasiz, odamligingizga, insonligingizga qaytasiz. Hamma hali dunyoviy bir jirkanch hislaringiz, kibrlaringiz, riyolaringiz, manmanligingiz hamma narsa unut bo'ladi. Va o'sha silagan zotingiz qalbingizda ajib hisni his qilasiz. Yetimmi o'sha sochi miqdoricha gunohingiz to'kilib, savob yozilishi bu aniq. Endi mana shunaqangi bolalarni yig'lab turgan ko'z yoshiga kim qarab tura oladi? Faqatgina qalbi tosh insongina befarq qarab turishi mumkin. Nimani his qilasiz deysiz? Menimcha bu dunyoni o'tkinchiligini Allohning borligini his qilsam kerak. Navbatdagi savol, dushmaningiz kim? Yo'q, nima? Mo'min kishining dushmani birinchi navbat nafsida. Nafsi. Nafsi, albatta. Birinchi navbatda nafsi. Shayton deymiz. Shayton bu. Albatta dushman. Lekin birinchi navbat baribir nafs. Endi kim dediz? Men odamlar orasidan dushman izlamayman. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mo'min mo'minga birodardir deganlar. Bo'ldi, biz uchun dushman qolmadi. Hattoki boshqa din vakillarini ham haqqiga duo qilaman. Chunki gohida o'sha o'zimizni musulmonlarimiz orasida topa olmagan bir fazilatlarni o'sha boshqa din vakillarida ko'rib xafa bo'lib ketaman. Ularda go'yoki islom bo'lmagani bilan islom tarbiyasi bor-da. Shuna shunaqa narsalarni ko'rib qolaman. Shuning uchun men insonlar orasida bironta dushmanim yo'q. Hammalarini yaxshi ko'raman, hammalarini haqqiga duo qilaman. Ortimdan tosh otganlarga, yuzimga oyoq bosganlarga kerak bo'lsa orqamga pichoq sanchiganlarga ham, xiyonat qilganlarga ham, tuhmat qilganlarga ham, g'iybatimni qiladiganlarga ham hammalarga men yaxshilik tilayman. Hammalarni yaxshi ko'raman. Va kerak bo'lsa shu imkoniyatdan foydalanib kimnidir xafa qilgan bo'lsam, kimnidir ranjitgan bo'lsam, bilib bilmasdan hammalardan kechirim so'rayman. Va bilingki, men allaqachon hammangizni kechirib yuborganman. Sardor Rahimxon, o'zingiz siz Allohdan nima so'ragan bo'lasiz? O'sha mashhur savol-a? Mashhur savol. Biz odatda bolajonlarni oldiga kirib borganda Allohdan nima so'ragan bo'larding deb savol beramiz, shu savolni siz bizga berasiz. Bu yurak amrini qanaqadir ma'noda bir kichkina shiori desa ham bo'ladi, chunki hamma joyda ishlatganmiz bu narsani. Allohdan endi har bir
mumun bar ki mağfiret sorası gerek. Biz mana hazır rahmet ve mağfiret aylardan çıktık. Elhamdülillah. Keyingi oylarga ham Ramazonlarga Alloh hammalarimizni iymon salomatligida hidoyatga yetkazsin, salomatlikda yetkazsin. Bu ulug' ne'mat. Mo'minning hayoti go'yoki Ramazondan Ramazongacha. Va mana shu ma'noda hammamizni eng katta niyatimiz Allohning jamolini ko'rishlik va mag'firatiga yetishlik. Allohdan albatta mag'firatni so'ragan bo'lardim. Endi bilasizmi, men shunaqangi bir mag'firatni so'ragan bo'lardimki, u mag'firat butun olamlarga tatsin. Shunaqangi Alloh taolo yaxshi ko'radigan bandalarga beradigan imkoniyat bo'ladiki, shafoatingizni beriladi. Mana shunaqangi bandalardan bo'lishni istayman. Bunga endi sababchi bo'ladigan amallar bor. Mana shu amal ustida qilib qo'yishni men Allohdan so'rayman. Deylik, murattab hofiz Qur'onlarga Allohning yo'lida bir haqiqatan ham o'ziga dildan muhabbat qo'yib faqat Alloh uchun qori bo'lgan Allohning kalomini yod olib, uni insonlarga o'rgatganlarga shafoatingizni beriladi. Otasini boshiga izzat toji kiydirish imkoniyatlari beriladi. Mana shunga o'xshagan bir sabablar bor-da, har xil yo'nalishlarda. Mana shu qaysi biri bo'lsa-da shunaqangi imkoniyat beriladigan bandalardan bo'lishni men so'rayman. Chunki bu dunyodagi ayriliqqa chidab bo'ladi, lekin u dunyodagi ayriliqqa chidab bo'lmaydi. Shu yaqinlarimni, sevganlarimni, yaxshi ko'rganlarimni hammalarini jannatda ko'rish istagim bor. Endi bir tasavvur qiling, siz jannatda bo'lsangiz, siz yaxshi ko'rganingiz do'zoxda yonib tursa, qanaqa qilib u jannatda tegdi? Allohdan shuni so'ragan bo'lardim. Alloh hammalarimizni kechirsin. Shunaqangi bir lahzalar bo'ladiki, u lahzalarda siz duoingiz so'zsiz ijobat bo'ladi. Shunaqa paytda hech ham odam hassislik qilib qo'ymasligi kerak. Himmatni keng qilish kerak. Shunaqangi duo qilingki, u duoingiz olamlarga tatsin. Qarindosh urug'larga yurt ketatsin. Mana shunaqa in darajada biz yaxshi bo'lishimiz kerak. İnsonlarni o'zgartirish uchun nima kerak deb o'ylaysiz, Sardor aka? Juda zo'r savol. Juda zo'r savol. Men ko'p bunga o'zim duch kelganim uchun ko'p ta'kidlayman shu narsani aytaman. Insonlarni o'zgartirish uchun xohish kerak. Xohish bo'lsa bas. Ya'ni insonni o'zida xohish kerak. Har bitta insonni o'zida. Bir chiroyli gap bor. Men buni kinoda ko'rgan edim va shu narsani tasdig'ini hayotim davomida topganman. Insonlarni o'zgartirish uchun jasorat kerak. Mana bir o'ylab ko'ring. To'g'riyam-da. Chunki insonlarni o'zgartiraman desiz, xolasiz xolamasiz sinovga to'siqlarga duch kelasiz. Kerak bo'lsa, hayotingiz xavf ostida bo'lishi mumkin. Lekin niyatingiz shu olamga nur sochish, shu olamni yaxshilikka o'zgartirish bo'ladigan bo'lsa, jasorat kerak. Va qolaversa haligi aytgan gapim xohish eng avvalo. Chunki jasoratni uyg'otadigan xohish deb, tegida zamirda xohish yotadi. Har bitta insonda agarki xohish bo'lsa, juda katta o'zgarishlarni yarata oladi. Chunki biz o'zimiz bilmagan holatda o'zimizni chiroyli qilib bir balandparvoz qilib aytganda, ulug' imkoniyatlarimizni ko'mib qo'yayotgan bandalarimizdek. Hammamizda juda ulug' katta imkoniyatlar bor. Biz o'zimiz bilmagan holatda Alloh bizni qo'limizga shunaqangi bir imkoniyatlarni berganki, agar biz xohlasak, nimalarni qila olmaymiz. Tog'ni talqon qilar darajada Alloh bizga imkoniyat, kuch, g'ayrat bergan, aql va zakovat bergan.
şu paytgacha misol uchun bo'lgan dünyadaki o'sha hamma o'zgarishlarni avvalambor Alloh, lekin inson sababchisida xohish bo'lgan. Misol uchun shu paytda mana shu xos kameralarda suratga olishiyu, qo'limizdagi mana soatlar va telefonlar bular umuman xayoliga kelmas bir orzu ham bo'lmaganda, odamning xayoliga kelmagan narsalar bo'lganda. Lekin mana bo'ldi-ku shu narsalar. Shuning uchun insonlarni o'zgartirish uchun, inson o'zini o'zgartirish uchun eng avvalo xohish kerak. Va savolingizga endi mantiqiy yana davomiga men o'taman. Bu hayot bir o'ynab kulib, mazza qilib, yeb ichib, kiyinib, bir dam olib, chiroyli uylarni qurib, o'zidan katta boylik qoldirib ketish uchun juda ham qisqalik qiladi. Qolaversa arzimaydi. Bu hayotda biz bu uchun yaralmaganmiz. Biz bu uchun dunyoga kelmaganmiz. Alloh bizni bu uchun yaratmagan. Biz mu'min musulmon inson bo'lganimizdan keyin albatta yaxshilikka sababchi bo'lishimiz kerak, yaxshilik qilishimiz kerak. Qolaversa Allohni bizga nima edi bir kompyuter, hamma narsa o'zining vazifasi bo'ladi-ku, televizor, mashinani, shunga o'xshab bizning ham vazifalarimiz bor. Bizga belgilangan, bizga ko'rsatilgan qilishimiz kerak bo'lgan. Eng avvalo Allohni o'zigagina ibodat qilishlik vazifasi. Qolaversa biz hali aytganimizdek ezgulik nuri bo'lishimiz kerak. Ezgulik ulashishimiz kerak, yaxshilik qilishimiz. Bu hayotni, bu olamni, bu dunyoni yaxshi tarafga o'zgartirishimiz kerak. Bu har birimiz uchun imkoniyat va mana shu uchun albatta xohish kerak. Bilasizmi, inson shunaqangi bir cheksiz olamki, u olamni kezganingiz sari yana ko'rgingiz keladi. Yana yangi sarhatlarni o'zingiz uchun ixtiro qilgingiz keladi. Shu qadar ochilmagan bir qit'alari bor. İnsanın imkoniyatlari ham mana shu qadar cheksiz. Hech qachon hamma narsa yaratib bo'lindi, hamma narsa ixtiro qilib bo'lindi, hamma ish qilib bo'lindi degan xayolda bo'lish kerak emas. Bu qilingan narsalar xamir uchidan patir ham emas. Mana shu darajada biz ko'rmagan, bilmagan, eshitmagan sarhatlarimiz bor. Shu qadar biz ilhomlanishimiz kerak. Shu qadar bir zavq bilan, ertangi kunga umid bilan, bir kuch g'ayrat bilan inson yashash kerak. Mana shu narsa olamga nur sochadi. Mana shu narsa o'zgarishlarni qiladi. Mana shu imkoniyat sizni atrofingizga millionlab insonlarni yig'ib, ularni ham ilhomlantiradi. Tushunyapsizmi? Mana shuni agarki biz o'zimizda topa olsak, har bitta inson topa olsa, bizadan baxtli jamiyat, bizadan bir farovon hayotda yashayotgan insonlar bo'lmaydi. Endi o'zi bunda o'ylab qarasa, mu'minning hayoti mashaqqatdir deyilgan, lekin mashaqqat deganda albatta bir kambag'allikda, faqirlikda yashash degani emas. Farovon hayotda ham, chiroyli hayotda ham mu'min yashash mumkin. Boy badavlat, chiroyli, lekin maqsad bu bo'lish kerak emas-da. Maqsad bu bo'lish kerak emas. Maqsad hamma gap shunda. Shuning uchun xohish bo'lish kerak. Xohish agar o'zimizda topa olsak, ko'p narsalarni qila olamiz. Ko'p muammolarni oson yenga olamiz. Mana shu hozir chiqib keta olmayotgan bir quduqlarimizdan, chuqurlardan osongina chiqib ketamiz agar xohish bo'lsa. Xohishki o'zini aybini ko'ra biladigan xohish, o'zini isloq qiladigan xohish. O'ziga inson har doim tanqid ko'zi bilan, nafrat ko'zi bilan ko'rish kerak. Hech qachon o'zini qilayotgan ishidan bir nima edi, g'ururlanib, riyolanib, bitta katta ish qo'ydim deb emas. Men o'zim nima qildim degan xayolman. Men o'zi kimman? Nima uchun yashayapman? O'z maqsadim nima? Nima qilib qo'ydim? Alloh uchun nima qildim degan xayolda inson har bir kun o'ziga shu savolga javob topsa, javob qidirsa, izlasa, umuman tasavvur qilmas darajada yutuqlarga erishamiz. Tan olish. Tan olish, o'zini aybini tan olish. Endi tan olishdan keyin uni davomi ham bor-da. Misol uchun, men gunohkor ekanman deb o'tirganingiz bilan gunohingiz kechirilib qolmaydi-da. Uni ibodati ham bor. Uni ezgu amallarni o'rnini to'ldirish ham bor. Tushunasizmi? Bu mo'minlik faqatgina namoz o'qishda emas. Albatta, uni keng jarayonlari ham bor. Bizda amal yetishmayapti.
bi'amallik ko'paygan joyda Allohning ne'matlari kamayib ketadi. Birma-bir ko'tariladi. Shu narsani isbotini ko'rmayapmizmi hozirgi kunda? Nima bo'ldi mana o'tgan yil pandemiya kelganda masjidga ham chiqa olmadikmi? Bu ulug' ne'matligini shu narsa yo'q bo'lgandan keyin his qildikmi? Mana bu yil umraga, hajlarga bora olmayapmiz. Ungacha bemalol borib kelyapti. Shu narsa ulug' ne'mat ekanligini yo'llar yopilgandan keyin his qildikmi? Endi bular ulug' ne'matlar bo'lgandan keyin ularni ko'tarilishiga sababchilardan biri beamallik. Shuncha aytamanki, gapiradigan gaplarimiz ko'p, mo'minlikka da'vogarlik qilamiz, o'zimizni bir taqvodor, ibodatdagi chiroyli musulmondek ko'rsatamiz, lekin amaliy kelganda, isbotiga kelganda afsuski gap quruq gaplikcha qolib ketadi. Amalda ko'rsatish kerak hamma narsani. U balandparvoz gaplarni hamma gapira oladi. Lekin isbotga kelganda quyonni uyi mingtanga. Biz har doim o'zimizga tanqidiy ko'z bilan qarashimiz kerak. Yuzimizga haqiqatni aytishimiz kerak. Maqtagan insondan qochish kerak. Qaysi ma'nodaki maqtovlarimizni Alloh aytsin. Alloh bizni maqtasin. Biz qanchalik o'zimizni isloq qilsak, hayotimizni, oralarimizni, qalblarimizni, ishlarimizni isloq qilsak, mana shu hozirgi bo'yotgan muammolardan osongina chiqib ketamiz. Bu muammolarning sababi o'zimizda. Davlatda, davlat rahbarida, hokimda, mahalla raisida, unda bunda emas. Muammolar nechimi o'zimizda. Misol uchun mana deylik, boryapmiz. Bir joyda onaxon o'z holiga tashlab qo'yilgan farzandlari nariyob etdi. Yaxshi o'ziga imorat solib, juda chiroyli hayot kechirishmoqda. Ona ozgina ruhiy kasal bo'lgani uchun bir eski uyga tashlab qo'yilgan, ustidan quplab qo'yilgan bir torichaga ovqat olib kelib qo'yilyapti. Xuddi kuchuk ovqat bergandek. Onani shu holatga tashlab qo'ygandan keyin unga befarq qaragan o'sha atrofdagi qo'ni-qo'shni bo'ladimi, o'sha bolasi bo'ladimi, amakisi bo'ladimi, tog'asi bo'ladimi, bir hayotda barokat bo'ladimi? Qancha harakat qilmasin balodan bosh chiqmaydi ularni. Tushunasizmi? Uni xatosini hokimdan qidirish kerak emas-ku, to'g'rimi odam? Uni o'zidan qidirish kerak. O'zi noinsof bo'lgandan keyin, o'zi Allohni unutib yuborgandan keyin onasini o'z holiga tashlab qo'y bir nima edi? Oqpadar deydim, bunaqadan oq bo'lgan bola deydim, nima deydi? Iflos farzand bo'lgandan keyin qanaqa qilib ularning hayotida bir barokat bo'lsin, qanaqangi bir yaxshi tinchlik, bir osoyishtalik bo'lsin. Albatta bularga ertaga men aniq bilamanki, bir tuzalmas balo keladi, kasallik keladi. Yo bankrot bo'ladi, yo uy yom ketadi. Tushunasizmi? Xudoning bir balosi keladi. Tushunasizmi? Mana shunaqangi sabablar juda ko'pdi. Borgan joylarimizda hammasida, deyarli hammasida muammosini yechimi o'zida o'shatdi joylarni, odamlarni o'zida yechimi. O'zlik agar haliga aytganimdek xohish o'zlarida topa olsalar, o'sha yerdagi kecha mana videoda chiqqanimizda arzimagan 30 million so'm uchun dodlab yig'langan ayol ko'rdingiz? Ko'rdim. Buxorodagi. 30 million qarang, endi bilmasdan haliga foizga pul olib qo'ygan 700 dollari 7000 dollarga aylanib ketgan, uni amallab 3000 dollarga tushirishgan, 30 million so'm mana so'mda aytadigan bo'lsak, 30 million so'mga tushirishgan. Shu 30 million so'mni necha yildan beri shu mahalla bir-biriga dalolat qilib yig'ib berishga o'zida xohish topolmagan-da. O'sha yerdagi odamlardan qanaqa xafa bo'lmaysiz, qanaqa gapirmaysiz. Mayli, o'sha kerak bo'lsa o'sha mahallaga borganda men toshbo'ron qilsin, mayli. Men yaxshi ko'rinmay qo'ya qoling. Lekin kimdir gapirish kerak-ku, to'g'rimi? U arzimagan pulni bir-biriga dalolat qilib ham shu mahalladan yig'ib bersa bo'lardi-ku. Shu ayolni dardini hamma bilar ekan-da. Eng qizig'i o'sha mahalla raisini o'zi olib boryapti bizani shu joyga. Mana shunaqa dardi bor debdi. Qaysi bet bilan bordi u odam? Nega shu paytgacha shu muammoni o'zlik hal qilib qo'yishmagan? Bitta mahalla uchun 30 million so'm nima degan gap? Kerak bo'lsa bitta boy zakotdan chiqib ketadi shu pul. To'g'rimi yo'qmi? Albatta kimdir Toshkentdan kelib bu muammoni hal qilib berish kerak emas-ku. Shuncha aytamanki, ey baraka topkurlar, bu muammolarning yechimi o'zimizda, bu balandparvoz gaplar emas, bu haqiqat. Odam o'zini o'zi isloq qilmaguncha atrofini isloq qilishga hojat yo'q. Islohot har doim odam o'zidan boshlanadi. O'z uyi sasib yotgan bo'lsa, qo'shningiz uyini borib yig'ishtirmaysiz-ku. O'zingga qarab ol deydi. Odam gap qachon ta'sir qiladi? Qachonki o'sha gapirayotgan gapiga o'zi amal qilsa.
Mana shu haqiqatlar. Shu haqiqatlarni biz bir-birimizga aytishdan uyalmasligimiz kerak. İnşallah yaxshi bo'ladi. İnşallah buni oxiri yaxshi bo'ladi. Mo'minning fazilatlaridan biri bir-biriga oynadir deyilgan. Oyna bo'lganimizdan keyin bir-birimizni kamchiligimizni aytishimiz kerak bir-birimizga. Mana yaqinda Xorazmga bordi, o'sha aeroportda gapirgan gaplarim, kichkina olingan video bordi, ko'rgan bo'lsangiz, tanqidiy fikrlar shuni to'g'ri tushunganlar ham bo'ldi, alhamdulillah, lekin orasida noto'g'ri tushunganlar ham bo'ldi. Internetda o'tirib bekorchilikdan shu ko'riladiganlar bor, fitna chiqaradiganlar. Ular uchun zo'r imkoniyat bo'ldi bu. Xuddi ya'ni bo'riga go'sht bergandek bo'ldi. Mahalliychilikni ko'lashdi shu yerda. Men o'tdi Xorazm xalqi haqida gapirmaganman. O'sha videomizni ko'rib befarq bo'lgan xorazmlik boylar haqida gapirganman. O'shanda men ularni yomonlab gapirmaganman. Shu savobga sizlar ega bo'linglar. Shu yetim boshini sizlar silanglar. Shu ajrdan bebahra qolmanglar degan ma'noda aytilgan gap edi bu. Tushunasizmi? Endi hammamiz o'zimizdan qo'rqib, men yomon ko'rinib qolar ekanman, undan ko'ra tinchgina och qornim, tinch quloqim, yaxshi ko'rinib yurganim, yaxshi o'zimga deydigan bo'lsang, unda nima bo'ladi? O'zi eng katta aybim shu emas. Aybimiz shu. Befarqlik eng katta jinoyat. Men aytadigan gaplarimdan eng ko'p mana shu. Befarqlik eng katta jinoyat. Biz befarqlikni orqasidan juda ko'p balolarga giriftor bo'lamiz. Eng avvalo Allohni oldi javob beramiz befarq bo'lganimizga. O'zi jinoyat kodeksida ham bor bu narsa, bilasiz. Bilib turib indamaganlikka, ko'rib turib ko'rmaganlikka olib indamasdan, masalan, ko'rib turib etsa bo'lardi-ku, ogohlantirib qo'ysa bo'lardi-ku, hamda bunaqa jinoyat bo'ldi desa, xuddi shunaqangi Alloh holida ham javob berish bor. Biz toki Alloh ko'rib turibdi degan qonunni qalbimizda eng asosiy qonun qilib bunga itoat qilmas ekamiz, boshqa qonunlar befoyda. Alloh ko'rib turibdi. U hammadan ham yaqin, Alloh ko'rib turibdi. Hattoki hech kim bilmayotgan xayollarimizni ham Alloh biladi. Alloh ko'rib turibdi degan fikr bilan yashagan inson xato qilmaydi, birovning haqqini yemaydi, qonunga xilof ish qilmaydi, qizil chiroqqa o'tmaydi, ko'chaga ahlat tashlamaydi. Tushunasizmi? Pora olmaydi. Unga bir qanaqangdir ortiqcha qonunlarning hojati ham yo'q. Mana shu qonunni agarki biz o'zimizda topa olsak, shunga itoat qila olsak, inshaalloh hamma sohada faqatgina yutuq bo'ladi, faqatgina muvaffaqiyat bo'ladi. Biz o'sha hozirgi dunyodagi eng rivojlangan mamlakatlari oldida turamiz kerak bo'lsa. Men hozirgi endi gaplarimdan kimdir hozir eshitib aqllilik qiyotdi, oshib ketdi, nima keragi bor edi deyishi mumkin. Lekin unaqa deydigan bo'lsangiz, yurak amrini tashkil qilishi nima kerak bor bunda? O'zi yurak amri ham o'zi aslida shunaqangi xavf ostida tashkil topgan loyiha edi. Lekin natijasi nima bo'ldi? Natijasi nima bo'ldi? Alhamdulillah, butun O'zbekistonda shunga havas qilib saxovat ulashadiganlar, yetimlar, boshini silaydigan kambag'al, miskinlarni hol-ahvolini so'rab, og'irni yengil qilgan odamlar ko'payib ketdimi? Natijasi shu bo'ldimi? Hali aytganimdek, odamlarni o'zgartirish uchun jasorat kerak. Endi shu yurtda, shu jamiyatda hammamiz bitta bo'lagi bo'lganimizdan keyin shu yerdagi muammolarni hal qilishga hammamiz birdan bo'lib, bitta yoqadan boshqara harakat qilishimiz kerakda. Bu balandparvoz bir vatanparvar gaplar emas. Bu diniy e'tiqodimizga mos musulmonning haqiqiy hayotiy vazifasi bo'lgan bo'lish kerak bo'lgan gaplar bu. Endi albatta men bu gaplarni aytish uchun do'ppi kiyib olishim yoki bo'lmasa galstuk taqib olishim shart emas. Yaqinda bir qadrdonimizni intervyularini ko'rib qoldim, juda to'g'ri fikr aytdilar. Dunyoviy ilm bilan diniy ilmni ajratishlik bu katta xatoimiz bo'lgan dedi. Juda to'g'ri. Tushunasizmi? Xuddi shunaqa qilib, do'ppi kiyib olgan odam bilan galstuk taqib olgan odam farqi bo'lish kerak emas. Tushunasizmi? Ha, maqsadimiz bir. Maqsadimiz bir. Men o'sha bolalarni borib joylarda yetim boshini silab, unga bir narsa olib kelib berishim uchun albatta galstuk taqib olishim shart emas. Yo'q bo'lsa do'ppi kiyib olishim shart emas. Kiysam o'zim ishim. Xolasam galstuk taqaman, xolasam bu, lekin shu orqali kimdir dinni vakili ekan, bu vatanparvar ekan deb ajratish juda katta xato. Hammamiz maqsadimiz bir. Una holatda ham, buna holatda ham eng muhimi qalbda insof bo'lish kerak, vijdon bo'lish kerak. Tushunasizmi?
O sahada ham gavsta qolibam, do piki varibam, adashayotganlar, xato qilayotganlar yetarli. Shuning uchun dini ilim bilan dunyoviy ilimni ajratishlik bu noto'g'ri. Sizning nazlingizda xasis inson kim? Xasis inson kim? Ko'p naqada. Xasis boylar bor. Xasis olimlar bor, xasis ustozlar bor. Hattoki xasis miskinlar bor. Tushunasizmi? Ko'p naqa insonlar. Aynan kim haqida hozir gapirishim kerakligini bilmayapman, lekin bunaqa misollar juda ko'p. O'zi xasislik eng yomon illatlardan biri deydi. Xasis inson ikki dunyoda yutqizadi. Shuni tushunib yetish kerak. U o'zi bilmagan holatda yutqizadi. Bu dunyoda ham, u dunyoda ham. Qolaversa, u hamma nazardan qoladi. Eng avvalo yaratgan nazardan qoladi. Sahiylik mo'minga xos. Sahiylik faqatgina bir mol davlatdan berishlik emas. Sahiylik kulgu tabassum ham, sahiylik niyatda ham sahiy bo'lishlik. Sahiylik bu sila rahmda ham sahiylik. Farzandlaringizga tarbiyada sahiylik. Ayolingizga mehr muhabbatda sahiylik, ota-onaga mahalla ko'y bo'ladimi? Jamiyatga muhabbat bo'ladimi? Hammasi sahiylik bo'lsa, bu mo'minning eng go'zal xislatlaridan biri. Chunki inson ko'p aytadigan gapimiz bizning shiorlarimizdan biri. Olganim emas, berganim o'zimniki. Sahiylik ham o'sha berishda bu. Bergan inson har doim yutadi. O'sha berganingiz o'zingizni oxiratingiz zaxira qilganingiz. Navbatdagi savolimiz. Odamlar nimani unutib qo'yishdi? Endi bunaqangi katta darajada gapirishga men o'zim haqli deb bilmayman. Odamlar nimani unutib qo'ydi degan darajada bir katta ahli ilm ulamo inson emasman. Shunchaki o'zim fikrimni aytishim mumkin. O'zimdan kelib chiqib. Hozirgi kunda qadriyatlar o'zgarib qolgan. Mani o'zimni endi kuzatuvim shunaqangi fikrga, shuna xulosaga kelganmanki, hamma narsa joy o'zgarib qolib, hamma narsa aralashib ketganga o'xshaydi. Tushunasizmi? Endi bugungi kunda bizga juda o'zini katta ta'sirini ko'rsatayotgan bir omillardan biri internet bo'lgandan keyin, internet butun bir o'sha hozirgi jamiyatda mundoq ko'rib oynadek nima bo'layotganini xulosa qilish uchun zo'r imkoniyatda. O'sha yerdan ko'rgandan keyin hamma narsa aralashib ketganda. Bir ayolni yalang'och yurgan odam Ramazon kelganda ro'molli taqvor nimadirlar gapirishi. Yo'qonsiz deylik, xuddi shuni teskarisi bo'lgan bir chiroyli tarbiyada yurgan odam bir qaqqadir borib riyolanib qo'yib nimadirlar maqtanishi. Bunaqangi misollar ko'p. Baribir hamma narsada o'zini chegarasi bo'lish kerakda. Har doim inson o'zini haddini bilib yashash kerak. Har bir sohada. Misol uchun men o'zimdan endi misol qilaman, zo'r demoqchi emasman, meni ham kamchiliklarim ko'p. Aytmoqchi bo'lgan o'zimdan misol keltirishim osonroq bo'lsa kerak demoqchiman, kimdir xafa bo'lib qolmaydi. Deylik, men oldingi kasbimda yurganimda qilgan ishlarimni hozirgi faoliyatimda qilmayotganimni o'zingiz ko'ryapsiz. Misol uchun men ham hozir mashhurman deb xohlagan reklamamda chiqib pulni haligi sanab zo'r boylik orttirishim mumkin edi. Nima xalaqit qilyapti menga bu? Takliflar ham ko'p yetarli. Lekin odam sal nafsini jilovlashni bilish kerak edi, sal haddini bilish kerak. Hamma narsani me'yori bor. Nafsingizni qo'yib bersangiz nimalarni xohlamaydi? O'sha chegaralar buzilib ketgan deyman nazarimda. Odamlar inson ekanligini, nima uchun yashayotganini, nima uchun yaratilganligini unutib qo'ygan deyman nazarimda. O'z asosiy maqsadi yashashdan, dunyoga kelishdan maqsadi nima ekanligini unutib qo'ygan deyman nazarimda. Nimani unutib qo'ygan deyapsiz? Men nazarimda mana shu. Nima uchun yashayotganini unutib qo'ygan deyman nazarimda. Maqsad asosan ko'p holatlarda ko'radigan bo'lsak, dunyoviy manfaat. O'sha negizda yotadigan narsalar asosiy holatlarda shu dunyoda qolib ketadigan bir arzimas narsalardir. O'zimizdan ham xatolarimiz oshib-toshib yotibdi. Alloh hammamizni kechirsin.
lekin o'sha yurak amridan kelib chiqib, ko'pincha men xulosa qiladigan bo'lsam, oxirgi paytlarda ko'rib jahli chiqib ketardi. Joylardagi o'sha vaziyatlarni, odamlarni o'zi bilan o'zi og'rib qolganini ko'rib jahli chiqadi. Gohida gapimiz ta'sir qiladi, gohida gaplarimiz to'g'ri qabul qilishadi, lekin orasida biz bilan urushib ketadigan, talashadigan kattakonlar ham bor. Payti bo'lganda esimda bor, qaysidir viloyatda hamma yo'llar yopiq edi u paytda. Qaysidir viloyatga o'sha borganimizda oziq-ovqat tarqatganda hamma yo'llar yopiq payt, mahallaga ham kirib bo'lmaydigan paytlarda bir hokimni muomini bilan urushib ketdik. Aytdiki, "Ne suratga olasizlar, video olmas ekansizlar. Video olmasdan bersanglar berib ketar ekansizlar, bo'lmasam keturar ekansizlar" dedi. Tasavvur qiling, pandemiyaning eng avjiga chiqqan payti, odamlar kuni yo'layotgan payti shu gap gapiryapti. Yalim chiqib ketdi. "Menga qarang, siz kimdan qo'rqasiz?" dedi. "Siz rahbaringiz olsa, siz lavozimingiz oladi. Lekin sizni joningizni olguvchi Alloh borligini bilasizmi?" dedi. "Ertaga Alloh holda nima deb javob berasiz ma'mulo uchun?" Mashlamashlar yig'lab yotgani uchun boshimizga mana shu balolar keldi, bilib qo'ying dedim. O'z bu bizga kelgan sinov, shu pandemiya, shu koronavirus, shu vabo bizga ogohlantirish bo'lib kelganini his qilyapsizmisiz dedim. O'zimiz to'g'rilab olishimiz uchun, xatolarimizni tushunib olishimiz uchun ogohlantirish bo'yotganini bilyapsizmi dedim. "Ertaga siz ham mana o'lib qolishingiz mumkin" dedim. Bir lahzada o'ziga keldi, qo'ng'iroqlashib, "Bo'l Sardor aka, tushundim aka, bemalol og'rar ekansiz" dedi. O'z yurak amri nima degani? Bizga mashhurlik kerak emasda. Alhamdulillah mashhurlikni ko'rib bo'ldik. To'ydik u narsadan. Alloh sababchi qildi shu loyihani boshlaganimizdan keyin bu odamlar yetkazish uchun, ibrat uchun, qalb ko'zini ochish uchun, o'zimiz xatolarimizni ko'rsatish uchun qilinayotgan ish ekanligini alhamdulillah mana endi odam tushunyapti. Boshda qo'yganimizda so'rasangiz 100 ming so'm ham 100 ming so'm ham bermaydigan hali boylarimiz internetga rasmlarini qo'yib riyo bo'ladigan bo'lsa qo'yish kerak emas, berish kerak emas, beradigan odam etmasdan beradi, bekitib beradi degan aqllilar ham ko'paydi. So'rasangiz 100 ming so'm ham bermaydi. Undan ko'ra anti miskin kambag'al martiroqda borini beradi. O'sha aqlli boylar ham ko'paydi. Kerak bo'lsa ustimizga kelib sizlar nima qilasizlar, buni aql bergandan ko'ra men tinchgina shuni hammasini chaqiraman deb 1 million tarqatib yuboraman deganlar ham bo'ldi. Zo'r ekan, tarqating. Siz 1 millioningiz bor tarqatyapsiz. Biz yo'q bo'lganimiz uchun dalolat qo'yamiz. Lekin maqsad u berishda emas-da. Misol uchun agar Alloh xohlaganida butun dunyoni boy badavlat qilib, farovon yashaydigan baxtli insonlar qilib qo'yardi. Bu biz uchun ajr olish uchun, gunohlarimiz kechirilishi uchun, mana shu sinovlardan o'tishimiz uchun imkoniyat bu. Shuni tushunib yetishimiz kerak. Bizani boshimizga, bizani yelkamizga butun dunyoni baxtli qilib qo'yish, butun dunyo hidoyatga boshlash vazifasi yuklatilmagan. Biz o'zimizdan xudo yasa olishga haqli emasmiz. Lekin bizning niyatimiz shu bo'lish kerak. Niyatimiz dunyoni yaxshilikka bir boshlash, insonlarni hammalariga bir yaxshilik ulashish bo'lsa, inshaalloh shu niyatimizga yarasha ajrni beradi Alloh. Natijasiga barokat beradi. Xo'p, mana shu narsalar endi o'ylab bir amalga ko'chayotgan bir ishlarda Alloh o'zi to'g'ri yo'ldan adashtirib qo'ymasin. Hammaga bir xilda yoqish amri mahol narsa, chunki besh qo'l barobar emas deganidek, kimdir yaxshi ko'radi, kimdir yoqtirmaydi. Shu sizni yoqtirmaganlarga balki orqangizdan fitna qilganlarga, orqangizdan g'ibat qilganlarga o'zingizni gaplaringiz bormi Sardor? Chiroyli gap bor-u, hammaga yoqishim shart emas deyishadi. O'zi bandasiga yoqish kechgan harakat qilish kerak emas. Allohga yoqish kerak. Chunki u ham bandada, gunohkor banda. U ham xato qilguvchi. Unga yoqaman deb Allohga yoqmay qolishingiz mumkin. Shu o'rinda haligi endi savolingiz ikkinchi yarmiga o'tadigan bo'lsa, o'sha fitnalar deysizmi, g'iybatlar deysizmi, o'sha bizni faoliyatimiz davomida shaxsan mani o'zimga bo'lgan bir yomonliklar deymiz, bosim bo'lishi mumkin masalan, ha shular haqida ham gapirib ketmoqchi edim, chunki joyi keldi. Bu narsaga odamlarni qiziqtirish tabiiy,
Çünkü bu narsa internetga ham chiqqanida hamma bundan xabardor edi, hamma bilardi bu narsani. Bilasizmi, o'sha paytda men hammalarga umr tiladim, hammalarga insof tiladim, hammalarning haqqiga duo qildim. Eng qizig'i siz bilan Alloh bo'lsa, kim sizga qarshiligi ahamiyati yo'q. Bu narsani isbotini men ko'rdim. O'sha paytda go'yoki atrofda juda ko'pchilik menga qarshi edi. Lekin men bilan Allohdi. Menga shuni o'zi kifoya edi. Arzimagan vaqt o'tgandan keyin Alloh yuzimni shunaqa yorug' qildiki, ularni sharmanda qildi. Yana shunaqa sharmanda qildiki, uni sharmandaligini meni qo'limga olib kelib qo'ydi Alloh. Xuddiki, xohlasiz uni xalqqa ko'rsatishingiz mumkin. Ha, shu darajadagi, uni xatolarini, o'sha qilib qo'ygan hayotdagi bir katta xatolarini meni qo'limga Alloh olib kelib qo'ydi. Shunda olib chiqib, ularni sharmanda qilish imkoniyatini qo'l Alloh menga berib qo'ydi. Shuni qilsam bo'lardi. Endi ismini aytib o'tirmayman kimligini ularni. Hammalar haqida gapiryapman. Hammalar haqida Alloh sevar zot, Alloh mehribon. Alhamdulillah, shunaqa endi shunaqa o'sha joylarda bir Allohga hamd aytasizki, subhanalloh deyasiz. Bir tarafdan Alloh sizning yuzingizni yorug' qilyapti, bir tarafdan Alloh sizni sinamoqda. Qani nima qilasan endi? Imkoniyat. Lekin bandani aybini oshkor qilgan insonni Alloh oxiratda ham aybini oshkor qilib sharmanda qiladi. Biz bir-birimizni aybimiz bekitib aytadigan bo'lsa, yuzga yaxshilikni istab turib, unga to'g'ri yo'lni ko'rsatib aybini aytishimiz kerak. Internetga chiqib olib sharmanda qiladigan ummat emasmiz biz. Shunosmi, shunaqangi endi vaziyatlar bo'ldiki, haligilarning hammalarini qilgan ishlarini ko'rib, subhanalloh deyman. Shuncha bir aybi xatosi bo'lib turib chiqib olib, bu yerda birovni aybini ko'lashga nima bor deyman. Alloh insof bersin deb qo'ldan kelgancha shu ayblarni bekitib, ularga yordam berib, qilgan xatolarni to'ldirib, ularga indamasdan haqqiga duo qildik, qo'ydik. Qalbimiz taskin topdi. Chunki nafrat, g'azab, adovat araz bor qalbda, iymonga joy yo'q. Mana shu narsalarni hargiz qalbimizdan haydashga, quvib chiqarishga biz muhabbatli bo'lishimiz kerak, shuni harakatda bo'lishimiz kerak. Qalbingizda bir yomonlik bormi, bilingki, hal qiladigan ishingiz bor. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam onlarga bir inson kirib kelishdan oldin Rasulimiz sollallohu alayhi vasallam shu eshikdan hozir jannatga inson kirib keladi dedilar. Hamma qiziqib ko'rib o'tiradi. Bir inson kirib keladi. İkinci günü ham şu narsa takrorlanadi, xuddi o'sha inson kirib keladi. Uchinchi kuni xuddi o'sha inson kirib keladi. Shundan so'ng sahobalardan biri ustalik qilib, shu odam qaysi amali uchun hayotlik chog'ida yo jannatni bashoratini eshitdi payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam og'zlaridan deb uyga boradi. Bir bahona bilan uyda tunab qoladi. Bir necha kun kuzatadi, lekin o'zi qilayotgan amaldan oshiq bir amalni ko'rmaydi. Oxirig'i chiqib ketayotgan kuni haliga niyati yeta olmagandan keyin, "Hoy birodar, shunaqa ish bo'lgan edi. Siz eshikdan kirib kelishingizdan oldin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shu eshikdan hozir jannatga inson kirib keladi deb aytgandilar. Qaysi amalingiz uchun shunaqa mukofotga erishdingiz?" deb savol beradi. Haliga odam o'zi hayron. "Hayronman" dedi. "Yaxshilab eslab turib, to'xtang" dedi, "bir amalim bor" dedi. Hech kim bilmaydigan. "Nima?" dedi haliga sahob. "Men har kuni yotishimdan oldin, ya Robbi, men hayotim davomida kim menga xiyonat qilgan bo'lsa, kim g'iybat qilgan bo'lsa, kim tuhmat qilgan bo'lsa, kim yomonlik qilgan bo'lsa, hammalarini kechirdim. Robbim, sen ham meni kechirgin" deb uxlayman dedi. Mana shu bizga dastur amal bo'lish kerak emasmi? Va shu narsaning isbotini ko'rdim. Alhamdulillah, o'sha narsani qalbimdan chiqarib yuborib, ularni kechirib, ularga haqqiga duo qilib, baxtli bo'lsam bo'ldimki, yutqazmadim. Yurtboshimiz bilan suhbat qilsangiz. Mavzu nima bo'ladi? Men suhbat qilganman bu kishi bilan. Alloh umrlarini ziyoda qilsin. Adashmasam, Yoshlar ittifoqini tashkil etilishi ustida bo'lgan edi bu. Juda ko'pchilikning orasida. O'shanda o'zim fikrimni aytgandim, internetda ham bor. Endi agar hozirgi kunda suhbat bo'ladigan bo'lsa, endi albatta xolasiz xolamasiz yurak amri haqida, saxovat haqida, muruvvat haqida, yetim yesir kambag'al miskinlar haqida bo'lsa kerak suhbat. Chunki u kishini hozir shu tabaqa insonlarga, mana shunaqa mazlumlarga mehr muhabbatlarini, qanchalik qayg'urayotganlarini ko'rib turibmiz. Shuning uchun agar suhbat bo'lganda shu mavzuda bo'lsa kerak. Qolaversa endi qolganini o'zlarim bilan gaplashaman.
O'zingizda bir niyat yo'qmi? O'zingizni nomzodingizni prezidentlikka qo'yish. Bu ham shu ijtimoiy tarmoqda juda ham aynan izohlarda berilayotgan savollar top 5 taligidan bittasi. Bittasiga qisqa qilib javob beraman shu savolingizga. Prezident bo'lish bilan prezident bo'la olish orasida bir umr bor. Bir umr bor. Qayta tug'ilib katta bo'lish kerak bo'lgan. Boshqa gap kerak yo'q nazarda. Bu xohish bor, boshqa narsa, lekin imkoniyat degan narsa. Hammaga Alloh har xil nazar bilan qaraydi. Hammaga Alloh har xil imkoniyat bergan va podshoh bo'lishdi bu Allohning yerdagi soyasi. Eng avvalo bu juda katta mas'uliyat, juda katta mashaqqat ekanligini hech lazim unutmasligimiz kerak. Bu insonlarning haqqi hamisha xalq duoda bo'lish kerak. Chunki oson emas. Men ko'p bu haqda onam bilan, ayolim bilan gaplashaman. Shu odam tinch uxlamasa kerak deyman. Shu inson tinch uxlamasa kerak bo'ladi. Chunki mana hozir ko'ryapsiz videolarda o'sha kasalxonalarga kasallik kasal demasdan tavakkal qilib o'zlari kirib borishlari shuncha muammo turibdi. Demak shu narsani ham biladi shu inson. Demak shu narsa haqida ham o'ylayapti deb o'ylaysiz, to'g'rimi? Bundan tashqari yana qancha muammo bor. Mani o'zim mana shaxsan hozirgi kunimizda yurak amrini o'zida tutunib chiqib ketaydi. Oson emas bu narsa, xalqni dardi bilan yashash. Oson emas. Kerak bo'lsa yiqilib tushgan kunlarim bo'ldi, kasal bo'lgan kunlarim bo'ldi, asablarim tugagan kunlar bo'ldi. Kasalxonalarda yotdik. O'lishimizga mana shuncha soniyalar qolgan lahzalar bo'ldi. Ular haqida endi gapirmaymiz. Manmanlik o'tib qoladi, kibr bo'lib qolishi mumkin. Lekin endi bundan 1000 karra, 10000 karra, million karra ko'p deb odam mas'uliyati. Shuning uchun bu bir bu insonni shu hozirgi holatida yo biz eng avvalo haqqiga duoda bo'lishimiz kerak. Qolaversa men prezident bo'laman deb kim aytishi mumkin? Shu insondan, shu hayotdan norizo inson aytishi mumkin. Men hayotimdan roziman. Men shu insondan roziman, hozirgi kundan roziman. Shuning uchun hech ham bu insonni o'rniga boshqa insonni yoki o'zimni ko'rish niyatim ham yo'q, tasavvur ham qilmayman. Va haligi aytganimdek, prezident bo'lish bilan bo'la olish orasida bir umr bor. Qaytadan tug'ilib katta bo'lish kerak. Unaqa imkoniyat bizda yo'q bo'ldi. Qaysi savolga inson javob topib qo'yish kerak? Ya'ni tayyorlab qo'yish kerak. Qanday savol bo'lishi mumkin? Juda zo'r savol. Men o'lsam mendan keyin nima qoladi degan savolga odam javob topib qo'yish kerak. Har bitta odam. Men o'lgandan keyin mendan nima qoladi degan savolga javob topib qo'yish kerak. Tiriklik chog'ida yo'q. Imkoniyat borida yo'q. Moliyaviy narsa emas lekin. Nima o'shdan qat'iy narsa. Bu bo'lishi mumkin solih farzand. Bu bo'lishi mumkin yozilgan chiroyli insonlarga manfaat tegadigan kitoblar. Bu bo'lishi mumkin oddiy daraxtzor, ekinzor, bog' urug'lar. Bu bo'lishi mumkin kimlar uchundir manfaat tegadigan bir imoratlar, maktab bo'lishi mumkin. Uy-joy bo'lishi mumkin. Bu bo'lishi mumkin o'sha jamiyatga foydasi tegadigan zavod, fabrikalar. Hattoki shunaqangi insonlarni bilaman, qo'l oyog'i ishlamasa ham nimadir qilib shu odamlarga yaxshiligim tegsa deb tinmaydi. O'zida kuch topib masjidga chiqib shu yurishi bilan insonlarga yaxshilik ulashadi, ibrat bo'lib, motivatsiya bo'lib. Men soppa-sog' qo'l oyog'im but bo'lib turib shu boladiki masjidga chiqa olmayapmanmi deb haligi odamlarni insofi, vijdoni uyg'onadi-ku. Bu ham bitta xizmatda. Chunki o'zimiz bilmagan holatda yurish turishimiz bilan ham ko'pchilik ibrat bo'lib qolishimiz, ko'pchilikni yaxshiligiga sababchi bo'lib qolishimiz mumkin. Biz hech lahza o'zimizni hissamizni kichkina sanamasligimiz kerak. Chunki kichik narsalarda katta mo'jizalar yashiringan. Bilasizmi shunaqangi mana yurak amri bunga oddiy yaqqol misolda dalolat qilib
dalolat qilib insonlarni uyli qilish mumkin ekan. Dalolat qilib zavod fabrikalar qurish mumkin ekan, maktablar qurish mumkin ekan. Millionlab insonlarga oziq-ovqat tarqatish mumkin ekan. Dalolat qilib shunchaki yetkazib shu narsani. Shunchaki yetkazib. Bu o'sha faqatgina ko'rgan narsamizga ishonadigan qo'yamiz-ku. Qo'l bilan ushlash mumkin, ko'rsa bo'ladigan, yesa bo'ladigan, ushlab ko'rsa bo'ladigan narsalarga ishonadigan qo'yamiz-da. Vaholanki ko'rinmas narsalarda saodat bor. Mana shu eng muhimi ishonch bo'lsa, muhabbat bo'lsa, yo joydan daraxtlar gullaydi. Haligi sahroi kabirdan suvunib chiqadi. Kasallar oyoqqa turadi. Yetim faqirlar kula boshlaydi. Ishonasizmi? Biz ko'rmagan narsalarimizga ishonish boshlashimiz kerak. Eshitganmiz u narsa, lekin ko'rmaganimiz uchun ishonch yo'q. Deylik misol uchun, ihsonni mukofot faqat ihson degan mana oyat bor. Buni biz shior qo'yganmiz. İhsonning mukofoti faqat ihson degan narsaga aniq ishongan inson cho'nchagidan bir sum olib kimgadir berishdan hech ham qo'rqmaydi. Qaytiga berganiga xursand bo'ladi. Chunki berishi bilan uni qaytishini aniq biladi. Aniq ishonadi. Bo'lmasa ko'rinmaydi-ku bu narsa. Aniq biladi, ko'rmagan narsalarga chunki ishonadi bu. Tushunasizmi? Endi Alloh taolo meni ko'rmoqchi bo'lsang mazlumlarni, yetimlarni, faqirlarni, kambag'allarni oldiga borgin, shularning qalbida bo'laman degandan keyin bu ko'rinmas narsa-ku. Allohni ko'rish uchun ham shoshqadimi shu odam, shoshadimi shu odamlarni ziyoratiga? Allohni oldiga borishni tasavvur qiling. Bitta kattaroq puldor amaldori oldiga desa, chiroyli kiyinib shoshib boramiz-ku, vaqtdan 10 minut oldin boramizmi? Endi nimaga shu insonlarni oldiga shoshmaymiz? Allohni ziyoratiga nimaga shoshmaymiz? Sizni yaratgan ota-onangizni yaratgan, sizni sog' qilgan, sizga aql zakovat bergan, sizni mo'min qilib yaratgan, sizga chiroy bergan, tilingizni gapiradigan, ko'zingizni ko'radigan, quloqingizni eshitadigan, oyog'ingizni yuradigan qilgan, sizga rizq nasibani bergan, qorningizni to'q, eningizni but qilgan yaratgan Robbingizni ziyoratga bormaysizmi? Shunaqa joylarga borganda ma o'zimni bilasmi? Mana masjidga kirganda uni oyoq bilan bismillohni aytib, o'zimizni gunohkor his qilib, Allohning oldida egilib, bukilib kiramiz-ku. Mana shunaqa kirishga majbur deb bilaman. Chunki biz ularga muhtojmiz. Shu insonlar sabab Alloh gunohlarimizni kechiradi. Bular biz uchun imkoniyat. Shular orqali Alloh bizni sinamoqda. Hech ham ularni past sanash kerak emas. Jerkib qo'yish kerak emas. Kamsitib qo'yish kerak emas. Qalbini og'ritib qo'yish kerak emas. Mayli, qaysidir biri yaxshi o'qimagandir, chiroyli kiyinmagandir, yomon hid kelar balki. Uyda balki tarakani, suvaraylar nimadirlari bordir. Lekin Alloh shunaqa qilib yaratgan. Uni qalbida Alloh bor. Alloh uni suyadi. Bejizga ham jannatni aksariyati kambag'al, miskin, faqirlar bo'ladi deb aytilmagan. Endi boyligingiz bo'lib turib, mol davlatingiz bo'lib turib, bir narsaga sabr qilishingiz osonroq. Lekin hech narsangiz bo'lmasdan turib, kasallikka, bola chaqangiz yig'lashiga, Alloh berayotgan sinovlarga sabr qilish og'irroq. Chunki bir xalq o'radigan imkoniyat yo'q-da ularni. Kimdir qo'liga qarab turadi. İn bunaqalarning orasida faqat Allohga suyanib, ertaga kech rizqim Allohdan, hamma narsam yetar, alhamdulillah deb shukrona bilan yashayotganlarning oldiga borib qolsangiz, marrasizniki. Subhanalloh. Shu kuni bir gunohlaringiz kechirilib, gunohlardan yuvilib chiqqan bir yengil inson deb o'zingizni his qilasiz. Shunga ko'p aytamanki, boringlar bunaqa insonlarning oldiga. Mazza qilib olasizlar, dunyoviy til bilan aytganda. Nimaga yashayotganingizni his qilib qolasiz. Nimalarga bekorga umringizni sarf qilayotganingizni tushunib yetasiz, ko'rib yetasiz, ko'zingiz ochiladi. Arzimagan narsalarga siqilib yurganingizni tushunib yetasiz, siz siqilayotgan narsalar siqilishingizga arzimasligini, umuman sariqchaqaga ham arzimasligini tushunib yetasiz. Vijdoningiz uyg'onadi. Men o'zi kim ekanman, nimaga nolib yuribman hayotdan deb muammolaringiz yechimini topasiz.
guruç kurmaysiz bu miydi işin sarılarak ya? Şu hazır keçi yakınınızda ben şimdi yürek emri layıkası tavşa gel. Yürek emri layıkası hem uzayın. Ben şimdi layıkalardan faydalanırken fırıbgarlarım koptu. Kop, kop. Cüde kop. Yürek emri resmi layıkamızı Telegram kanalı var. Ben şu kanalı namıdan şahsen uzun gibi. Onlar, yüzler desem ben böyle şu gün geçe kelgen, açılgen kanallarda, bu sene rastlanan sizlerdi kanal ilerim. Çünkü şu karttaki politikçisi bu olaydı mı degen. Şu insanlar yaranır. Ya biz var mı? Ben akışı fırım yerler mi? Yani bunlar doğrudan doğru yetimli, miskinli, şu. Şu nersege muhtaç insanın hakkını alıp uzlaştırıp de şey yaptı da. Yani en yavala bu insanların hakkımız, hemen dua kılamız. Haliye etkenimizde kalbimizde adavatki cahı yok. Hemenlerini yakış görmemiz. İnsan bilip bilmesinden hata akıp koyadı. Natur işleri kol urup koyadı. İnşallah yakış niyetlerimiz, geplerimiz tasır kılıp, bir gün insaf verip, şu kanalları yapılıp, bu insanların hatasını şunu biyetedik, yani fikirdemiz, oy hayaldemiz. Bir derse kursan kıladı ki, şu haletteyim. Şimdi mumun kişi hem hiç yaş kumanda buluş gerek yok. Bunların arası da kanal açı alıp başka hesap rakamlarını koyatıyorlar değerli yok. Bunlar kanal açken leke değerli 99% halette fakat bizden rolüklerimiz yerleştirişedi. O şu bizden kartalarımız. Bunların asası daromad manbayı reklam eden pul topşadı bunlar. Telegram kanalı. Ha, o şaka reklam ile koyuşlar, şu reklam eden pul topşadı. Lekin başka roliklerini koyup, aldab halkı pul işleyen yerler cüdükken. Asasen böyle YouTube'da var. Şunun için hırsan kıladığın tarafı şu ki, şu taraflamayam, özler bilmeyen halette yürek emriye hizmet koyuyordu. Çünkü koruma patbeşikler deyişiyordu. Kup, 100.000, 200.000 patbeşikler yani var. Bizden maksadımız yani eğer patbeşik yığış bugende, biz hem Allah kaçan milyonlar yığı bugende bular. Lekin bizden maksadımız başka çıkıyor. Bizden kanalımız başka. Biz asasen Instagram'da işleyemiz. Çünkü Telegram'da fitne kop, gapsoz kop aylanırdı. Onu eplav alış kıyın, kopçiliğin eplav alış kıyın. Şunun için biz Telegram kanalı, adam koşul medya kanalı kıl açgımız. O şey malıma çıkıp dursa bize yeterli şunu olsa. Şunun için bunların hakkıya dua kılamız. Eğer şunlar bizini koruyatkarlar orası da hazır olsa, vakti imkaniyat bu arada bu kanalların izni yapın ya izler. Allah insaf versin. Çünkü fitnege sahip olup kalıştan Allah hasresin. Bunu günahı ağır. Yürek emri layıkası dairesinde gücüdeyim çekke cahilerge baramız. Şunlaka hanedanlar ikiremiz ki o hanedanlarda şu yetim barlar, içkine kızlar, içkine oğul barlar barlar. Şunlarda kurgen nasız, uziz, nümen kısıklar sarılırken. Resmen hazır. Cüde zor sual verdiyiz. Bu hammamızda bir mahsul qiladigan savol. Qaysi ma'nodaki o'sha qishloqdagi qiynalgan kambag'al yetimlar orasida o'zi bilmagan holatda olimlar juda katta ishlarga yetarli iqtidori yashiringan durlar, gavharlar bor. Bu bolalarni yorug'likka olib chiqish kerak. Dunyoning mayda chuda muammolaridan qo'l oyoqlarini ozod qilib uchishga imkon iqtidorni namoyon etishga zamin yaratib berishimiz kerak. Din tilida aytadigan bo'lsa, sadaqa-i joriya. Chunki shunaqangi bolalarni yaxshi muallimga berib, yaxshi ustozga berib, o'qish uchun, ma'rifat olish uchun agar kimdir imkoniyat yaratib bermasa, bular ham ertaga yo bir qora ishchi bo'lib shu yerda qiynalib katta bo'ladi, yoki bo'lmasa Rossiyaga kelib, yo o'lib ketadi, yo bitta o'risga uylanib, juvon nima bo'lib ketadi. Biz borayotgan xonadonlarning 30-40% holatda mana shu muammoni asoratlarga duch kelyapmiz. Rossiyaga ketgan, yo o'lgan, yo kasal bo'lib kelib bo'tdi o'lgan, yo kimgadir ilakishi boshqasiga uylanib ketgan, bolalari yetim qolib ketgan. Endi hozirdan shu narsani biz oldini olib, shu bolalarni ham ertaga shunaqa bo'lib ketmasligiga harakat qilmasak, ertaga biz mana shu qadamlarimizga javob beramiz. Har bittamiz javobgarmiz shu bolalar uchun. Va ko'p holatlarda duch kelaman shu bolalar orasida u chekka-chekka qishloqdagi bolalar umuman hayotda bir shifokorni bir ilmi bilan yuzma-yuz kelmagan yoki bo'lmasa uchuvchilik bilan yuzma-yuz kelmagan bolalarni
uchuvchi bo'laman, shifokor bo'laman, bir olim bo'laman degan bolalarni uchratib qolaman-da. Mashalloh duorasida. Yani aksariyat holatlarda bolalarimiz askar bo'laman deyshadi. Lekin shunaqa bolalar orasida shu yoshligidan shunga qiziqishi bor bolalar bor-da. Ularga zamin yaratib berish kerak. Chunki qiyinchilikda katta bo'lgan bolalar bar boshqacha bo'ladi, qadriga yetadi. Bular intiluvchan bo'ladi, bular tirishqoq bo'ladi. Endi shu bolalarga siz bilan men ota o'rnida ota bo'lishimiz kerak-da. Biz har birdan shu bolalarga javob beramiz. Qolaversa, inshaalloh shu bolalar katta bo'lgandan keyin bir yaxshi ishlarga sababchi bo'lsa, yotgan qabringiz ham nurga to'ladi. Siz shunga sababchi bo'lgansiz. İnşallah faxrlanib yuramiz. Bu shu zamindagi juda ko'p insonlarni yaxshiligiga, yaxshi hayotiga, turmushiga sababchi bo'ladigan bolalar bo'ladi. Sizdan yaxshilik ko'rgandan keyin xolasiz xolamasa shu yaxshilik urug'ini sochadi. Bejizga ham yaxshilik bug'doy urug'iga o'xshatilmaganda. Bu yerga sanchiganingizdan keyin har bir boshoqdan 100 tadan yana boshoq tushadi. U shunaqa darajada bir tarqaladigan virus. Biz koronavirusga qarshi yaxshilik bilan kurashishimiz kerak. Pandemiyaga qarshi, yomonlikka qarshi har doim yaxshilik eng yaxshi qurol bo'lgan. Dunyoni nima qutqaradi desa, yaxshilik, muhabbat qutqaradi. Biz qayerda bo'lishimizdan qat'iy nazar, uzoq chekkadagi bir qiynalayotgan mazlum birodarimizni, mu'min musulmonni dardida yashashimiz kerak. Hech narsa qila olmagan taqdirda ham haqqiga duo qilishimiz mumkin. O'sha bir chekkada yig'lab turgan yetim, yetib bora olmayotgan yetimingizni ko'yinni olmoqchi bo'lsangiz, yoningizdagi qo'shningizni holdan xabar oling. Hozirgi kechimizda qilinayotgan ehsonlar haqida gapirasiz. O'zining ehson haqida gapirasiz. Ehson bu juda katta tushunchadek, biz uni kichkinagina xuddiki sadaqa degandek, ko'chada bir svetofor turgan, bir qiynalgan odamga berib ketiladigan 5-10 ming so'm pul deb tasavvur qilamiz-da. Ehson bu kundalik turmush tarzi. Ehson bu juda katta madaniyat. Ehsonning ham madaniyati bor. Berish, olish, uni qalbdan chiqarish, unga niyat qilish. Va shu ma'noda biz ehsonni har kungi odatiy holatimizga aylantirmas ekanmiz, chinakam inson, chinakam mu'min bo'lmaymiz. Chunki Alloh taolo bizga ne'matlarni kun sanab ehson bergan kunimiz berayotgani yo'q. Har kuni uyg'onayapmiz, sog'-salomatmiz, rizqi nasibasini berib turibdi Alloh. Alhamdulillah, kimdir o'lib qolgani yo'q, yurtimiz tinch. Osmonimiz musaffo, yenimiz but, bola chaqamiz uyg'ondi, o'qishga boryapti, boshqa-boshqa. Bularni shukronasi ehson bo'ladi. Bularni shukronasi ehson bo'ladi. Badal bo'ladi-ku bu narsa. To'lov bo'ladi-ku. Bu haqda hadis ham bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, har bir tirik jon borki, har bir uyg'ongan kunda har bir tirik bo'g'ini uchun infoq ehson qilishi shart deganlar. Hech bo'lmasa yarimta xurmoni berib bo'lsa ham do'zoxdan saqlaninglar deganlar. Chunki ehson bir mo'jizaviy holatki, uni berganingizda birinchidan u sizni baloy qazolardan asraydi. Ikkinchidan molingizga barokat kiradi, joningizga barokat kiradi. Uchinchidan o'zingizni isloq qilib qalbingizda ajib hisni tuyasiz. Nima uchun yashayotganingizni tushunib yetasiz. Tushunasizmi? Ehson berish uchun boy bo'lish kerak emas. Mana shuni tushuncha juda ko'pchilik adashtiradi. Inshaalloh men ham boy bo'lib ketsam ehson qilaman. Ehson qilguvchi boylardan qism deyshadi. Juda ko'p aytiladigan gapdi. Oy baraka topkurlar. Ehson qilish uchun boy bo'lish kerak emas. Ehson qilish uchun xohish bo'lish kerak. 10 ming so'm ham ehson. Roliklarimizda aytamiz. Misol uchun yetim haqida ko'p biz murojaat qilamiz. Yetimlar, uysiz ko'chada qolib ketgan yetimlar haqida. Shu yetimlarga uy olib berish uchun albatta bitta boy kelib 30 ming, 40 ming dollar berish kerak emas. Sizlar o'zingizlar 36 ming, 35 million aholi xalq bo'lib turib, qanaqa kuchga egaligingizni ham o'zingizlar tushunmayapsizlar deyman. 30 mingta odam shu ko'rayotgan odamlardan videolardan 30 mingtasi shu ko'rganlar orasida o'zida xohish topib 10 ming so'mdan ehson qilsa, yetimga uy olib bersa bo'ladi. Ko'ryapsizmi? 10 ming so'm kuchini xalq kuchi. Bitta odam qila olmagan ishni 10 ta odam hal qila oladi. Xohish bo'lish kerak bu uchun. Qo'yayotgan videolarimizda aytayotgan gapimni yana ta'kidlayman. Azizlar, biz video chiqarsak, chiqarmasak, hisob raqamlarimizni yozib oling. O'zingiz telefoningizga mana zametkasi yozib olishadi-ku. Karta yozib oling. Har kuni uyg'onganingizda o'zingiz odat qilib qo'ying ehson qilishni. Hech bo'lmasa 10 ming so'mdan. Chunki bizam videomiz chiqsa chiqmasa faoliyatimiz to'xtamaydi. Har kuni biz harakatdamiz. Bergan va'dalarimiz ko'p, boradigan joylarimiz ko'p. Biz chiqaradigan videolarimiz shu taxminan foiz jihatdan oladigan bo'lsa, 100% dan 1% gina chiqadi. 99% siz hal ko'rmaysiz. Chunki chiqarishga imkoniyat yo'q.
ko'p unaqangi holatlar. Tushunyapsizmi? Odat qilib qo'ying, chunki siz berganingiz sari yutasiz. Birinchidan birga 10 beradi Alloh. İkincidən malizi, canizi, ailizi saklıydı, panahıydı, balalardan saklıydı. Ayçadık ki sadaka raddi balalı. Bejizge aytilmagan bu gap. Bizge her bitti insange, kuliga minglab balalar yağladı. Mana şu balalarını kimnidir duası, ota-onamız duası, qilgan yaxshiligimiz, kimgadir tabassumimiz, arzimagan qilgan yordamimiz qaytaradi. Aytdim hali, ko'rinmas narsalarni his qilsak, ishonsak, mo'jizalar sodir bo'ladi. Shuning uchun yurak amri bu birgalikdagi loyihamiz azizlar. Men niyatim yurak amri bir katta tashkilotga shu yurtga xizmat qiladigan kerak bo'lsa katta-katta ishlarni qila oladigan darajada imkoniyatga ega bo'ladigan bir tashkilotga aylanishni juda ham istayman. Chunki imkoniyatimiz qanchalik keng bo'lgani sari shunchalik qiladigan ishlarimiz ko'lami ham kattalashadi. Biz qiladigan ishlarimiz hali ko'p. Chekka-chekka qishloqlarda maktablar, kasalxonalar qurishimiz kerak. Ish o'rinlarini yaratishimiz kerak. Bizning maqsadimiz faqatgina shu yurtga xizmat qilish. Hech kim pul yeb ketib, bir narsalar erishib qoladigan niyati yo'q. Yeb tugatib ham bo'lmaydi o'z aslida bu pullar. Chunki bu xalqniki. Haliga aytganimdek, bu ishda agarki halollik bo'lmaganda barokat bo'lmasdi. Hech ham bu ishga shubha bilan qaramaysizlar. Çünkü asosan yurak amrini tashkil etayotgan insonlarning hammalarini o'zlarining kasblari bor. O'zlarining turmushda alhamdulillah qorinlari to'q, qiyinlar but, o'sha hayotda dunyodan to'yib bo'lib bu yerda endi xolis bir Alloh uchun xizmat qilaman degan insonlardan tashkil topgan loyiha bu. Yurak amri haliga aytganimizdek hammamizning saxovat loyihamiz azizlar. Hammamiz va inshaalloh bu yurak amriga bo'ladimi, boshqa loyihaga bo'ladimi, ihson qilishni har kungi odatiy holatga aylantirsangiz o'zingiz hayotingizda barokatni his qilasiz. Hayotingiz o'zgarayotganini his qilasiz. O'lim haqida o'ylaysizmi? Albatta. O'lim haqida har kuni o'ylayman. O'lim haqida qanchalik ko'p o'ylasak, shunchalik dunyoni hoy-havaslardan ko'nglimiz so'yadi. Bizni ko'p payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bunga da'vat qilganlar. O'limni eslanglar, u sizlar o'ylagandan-da yaqin. Haqiqatan ham har bitta kunimiz oxirgi kunimiz bo'lishi mumkin-da. Biz ko'pincha shuni xayol bilan yashaymiz. 60, 70, 80, 90, 100 ga kirib, inshaalloh ungacha hal qiladigan ishlarim ko'p. Payt kelib, men ishlan qilarman, uni qilarman, ibodat qilarman degan xayolda yashaydiganlar ham ko'p. Vaholanki o'lim yosh tanlamaydi. O'zimizni qadrdonlarimiz, tengdoshlarimiz orasida allaqachon savol javobni berib yotganlari ham bor. Shu ma'noda har kunni go'yoki oxirgi kunni yashayotgandek yashamas ekanmiz, chin mo'min bo'lmaymiz. O'lim haqida eslaganingiz sari tezroq yaxshi amallarni qilishga o'zingizni kuch topasiz. Ibodatga kuch topasiz. Nafsingiz tiyiladi. Haliga aytganimdek sizni haqiqiy maqsadingizdan chalg'itib qo'yayotgan narsalarni ko'ra boshlaysiz, ko'zingiz ochiladi. Chunki bu umr uzoq safar deb aytadigan bo'lsak, shu uzoq safar faqatgina boshlanish xolos. Asosiy safar oldinda turibdi. Ana o'sha safarda qay manzilda bo'lishimizni belgilab beradigan dunyoda yashayapmiz. O'sha safarimizning oxirgi manzili nurli bo'lsin, saodatli bo'lsin deganlar albatta bu hayotda nafsidan orttirib insonlarga yaxshilik paydo bo'ladi, ibodatda qoyim bo'ladi. Zikr va tasbihlarda bo'ladi. Ko'p. Ko'p, albatta ko'p o'ylayman. Va ayniqsa gunohlarim haqida o'ylayman. Chunki o'lganingizdan keyin albatta siz so'ralasiz har bitta qilgan ishingiz uchun. Alhamdulillah Allohning karami keng. Uni marhamati cheksiz, u mehribon zot. Uni rahmati g'azabidan ustun. Biz qo'rquv va umid orasida yashashga da'vat qilingan ummat bo'lganimizdan keyin
Albatta umid qilamiz. Allohning mag'firatidan umid qilamiz. Allohning rahmatidan umid qilamiz. Lekin harchand biz xotirjam bo'lishga haqqimiz yo'q. To ikki oyog'ingiz bilan jannatga kirmas ekansiz, xotirjamlik bizga yarashmaydi. Bizni shu ishlarga sababchi qilib qo'ygan, tilimizni gapirtirib qo'ygan, nimadirlarni bir hozir o'tirib gapiryapmiz, lekin ketganimizdan keyin o'zimiz hayron qolamiz. Nima dedim? Bizni gapirtirayotgan Alloh, ilhomlantirayotgan Alloh. Va ko'p men o'zimda his qiladigan bir mas'uliyat bor. Alloh qalbimga solganlarni aytib ketishim kerakdek o'zimni his qilaman. Bu balandparvoz gaplar emas. Bir katta inson emasman, lekin qalbimga Alloh solgan bir haqiqatlar bor. Ko'rayotganlarim bor. Aytmoqchi bo'lganlarim bor, shularni tezroq aytib ketishim kerakdek o'zimni his qilaman. Biz loyihamiz davomida ko'p xalqqa murojaat qilamiz. Har xil holatlarda insonlar bilan yuzma-yuz kelamiz. Suhbatlashamiz. Va ko'pincha aytmoqchi bo'lgan gapim borki, kimdir sizdan bir nimadir so'rab kelsa, yordam so'rab kelsa, bilingki uni sizni oldingizga Robbingiz yubormoqda. Unga yo'q deyishdan qo'rqing. Hech bo'lmasa yuzsim so'rayotgan bo'lsa, bir sim bering. Bera olmasangiz dalolat qiling, harakat qilib ko'ring. Ko'rasiz, shu ishni yechimini Alloh sizga nasib etadi. Endi agar nasib etsa, bu bilasizmi, kimdir mushkulni oson qilishlik, bu degani Alloh sizni mushkulingizni oson qiladi oxiratda. Tushunasizmi? Uni orqasida nima turganini tushunib turib bu ishga yondashish kerak. Bizda mana shu muhabbat yo'qolib qolgan. Bizda mana shu xohish yo'qolib qolgan. Bir-birimizga muhabbatli bo'lishimiz kerak. Befarqlik hissidan qutulishimiz kerak. Ya Robbi, o'zing yordam ber, najot ber. Gunohlarimni kechir, oralarimizni, qalblarimizni, oralarimizni isloh qil deya duoda bo'lishimiz kerak hamisha. Endi bu yurak amri bir loyiha. Lekin bizni allaqachon hayot mazmunimizga aylanib qolgan bir turmush tarzimiz. Biz o'zimiz shu yurak amri loyihasining a'zolari ertangi kunni yurak amrisiz tasavvur qila olmaymiz. Ertangi kunga Alloh poshsho. Nima bo'lishini bilmaymiz. Balki bu ish to'xtab qolar. Balki undan boshqacha o'zgarishlar bo'lib ketar. Balki bu katta narsaga aylanib qolar. Lekin nima bo'lganda ham Alloh qalbimizni, niyatimizni ko'rib turibdi va inshaalloh shunga yarasha ajrini beradi. Nima ish boshlashingizdan qat'iy nazar, oldindan uni natijasini hal qilib qo'ymang. Biz hamisha yomon gumonda bo'lamiz. Bir ish boshlasak, bari o'xshamaydi, bermaydi, nima bo'lardi, unaqa edi, bunaqa edi. Yomon xayoldan, yomon fikrdan qochish kerak bo'lmasa, hamisha yaxshi fikrda bo'lish kerak, yaxshi gumonda bo'lish kerak. Marrani yuqori olish kerak. Chunki uni barokatini, fayzini, natijasini berguvchi Alloh bo'lgandan keyin nima uchun Allohni ishini o'zimiz zimmamizga olib qo'yamiz? Juda ko'p kuzatadigan kamchiliklardan yana bittasi, joy kelganda endi aytish kerak bu narsani ham. Ota-onalarimiz farzandlarini ertangi kunni o'ylab, bir nimadirlar to'plab, uni kambag'al bo'lishdan qo'rqib, uy joy qilib, mol davlat to'plab, unga nimadirlar qoldiraman deb umrini sarf qilib, sog'lig'ini ketqazib yashab o'tguncha farzandini yo'qotib qo'yapti. Chunki ular ertangi kunda nimalardan qo'rqsalar, Alloh shu qo'rqqanlarni farzandlarini boshiga soladi. Chunki rizq egasi Alloh bo'lgandan keyin nega farzandni rizqini tashvishda bo'lish kerak ota-ona? Ota-ona unga ma'rifat ulashish kerak. Ota-ona unga ilm berish kerak, yaxshi tarbiya berish kerak, tushunasizmi? Asosiy maqsad qolib boshqa narsalar bilan ovora bo'lib qolyapmiz. Va shuning orqasidan bolalarimiz tanbal, yo tentik, yo landavor, yo bir qora ishchi bo'lib Rossiyaga ketib, qattadir juvon nima bo'lib ketyapti. Ota-onasini yuziga tik qaraydigan, ota-onasiga qaramaydigan zarar ko'rgan farzandlar katta bo'lyapti. Internetdan beri kelmaydigan. Endi bu narsa hammasi bizni ota-onalarning zimmasiga yuklangan mas'uliyat bo'lgandan keyin bizdan so'raladi bu narsa. Hech unutmasligimiz kerak, bu katta muammo. Bu katta, bu shunchaki yuzaga qarash kerak bo'lgan narsa emas.
şu hazır toylarımızda dabdabali bo'lib ketishi yo, bolalarimiz faqatgina dunyo bilan ovora bo'lib qolishining natijasi hammasi ota-ona iborat taqiladi. Bolangizni rizqi bilan umuman siz tashvish chekmang. Siz chiroyli tarbiya bering, ma'rifat bering, ilm o'rgating, bo'ldi. İnşallah rızkını Allah keng qilib beradi farzandingiz. Biz endi Yurak Amri loyihasini xabaringiz bor. İkinci bosqichga o'tganmiz. İkinci bosqichi nima desa, uni videolarda aytib o'tdik. O'sha kambag'allik, miskinlik, faqirlik shuni zamirida nima muammo yotibdi? Shu muammolarni joyida hal qilish harakatidamiz. Alloh o'z madadkor bo'lsin, shunga muvaffaq aylasin. Nima demoqchiman? Haligi oziq-ovqatlardan endi asta-sekin chiqib ketib joylarda kattaroq muammolarni hal qilishga harakatda turibmiz. Bu bo'lishi mumkin o'sha bolalarni o'qishga joylash, uy joy olib berish, uyni remont qilib berish, kasallarni davolatish, boshqa. Lekin shularni tegida yana bir bizni g'oyamiz borki, o'sha yerdagi insonlarni o'zlarini ham tanballik holatdan olib chiqib ketish. Nima bilandir band qilish. Ha. Chunki ularning muammosini yechimi o'zini qo'lda o'z bilmaydi. Yaxshilab hunarga o'qitib qo'ysangiz, o'zini eplab ketadi. Misol uchun, hunari bor odamlarni bilamiz, dastgohi yo'q. Olib bersangiz, o'zini eplab ketadi. Yoki bolalarimiz yaxshilab o'qisa, ertaga o'zi ehson qilguvchi boy bo'ladi. Va bu joyda ikkala tarafni ham aybi borki, kambag'allikni ham, boyni ham, kambag'allikni sababini hech ham boydan deb bilish kerak emas. Boy albatta uni molida kambag'allik haqqi borligini unutmasligi darkor. Tushunasizmi? Bu yerda kimdir kimnidir ayblashdan uzoq bo'lish kerak. Hamma o'zini aybini topish kerak. Haligi fikrimizga borib qaytamizda, hamma o'zini isloq qilish kerak. Aksariyat holatlarda endi borganimizda o'zingiz ham bilasiz, biz telefon qilib murojaat qilgan xonadonlarga emas, balki sabr qilib o'tirgan, shukrona bilan o'tirgan xonadonlarga qidirib topib boramiz. Aksariyat holatlarda alhamdulillah o'zlari sabr qilib rizqim Allohdan, alhamdulillah hamma narsam yetarli deb o'tirgan xonadonlar, lekin orasida shunaqa xonadonlar borki, nolib qo'yadi. Xuddiki bu yodigilar aybdor, bu yodigilar majbur. Mana shu fikrdan o'z uzoq bo'lish kerak. Yalqovlik, tanballik bizga umuman yarashmaydi. O'sha insonlar o'zi haliga aytganda bilmaydilar, qanaqa imkoniyatlar qo'llarida bor. Bir harakat qilsalar, Alloh barokat beradi. So'nggi savolingizda men bir narsa aytib ketmoqchi edim. Shu gapni yaqinda o'zim uchun kashf qildim. Qalb haqida. Qalbimiz bilan hech biz suhbat qilamizmi? Agar inson o'zi bilan o'zi gaplashsa, qalbiga chuqur nazar solsa, ko'p ochilmagan nurli sarhatlarni ixtiro qiladi. Saodat topadi. O'zida kuch topadi, g'ayrat topadi, umid topadi, yaxshilik topadi, baxt va saodat topadi. Qalb inson jasaddagi sulton. Mana shuni unutmasligimiz kerak. Chunki qalbda Alloh bor. Bejizga ham bizni loyihamiz Yurak Amri deb nomlanmagan. Endi suhbatimiz davomida agarki ko'p gapirib yuborgan bo'lsam, aqllilik qilgan bo'lsam, kimnidir ranjitgan bo'lsam, avvalambor Alloh kechirsin. Va albatta sizlar ham kechiringizlar. İnşallah shu aytganlarimizga, bilganlarimizga amal qilishlikni Alloh nasib etsin va yaxshi suhbatlarda yana uchrashishlikni Alloh nasib etsin. Rahmat sanglar aka. Ajratgan vaqtingiz uchun rozi bo'ling. Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kattakon rahmat. Azizlar, shuning bilan bizning eksklyuziv, ya'ni Sardor Rahimxon bilan bo'lib o'tgan 33 savol loyihamiz o'z nihoyasiga yetdi. O'zingizni va yaqinlaringizni asrang, hamisha Alloh panohida bo'ling. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qayta keladigan maskaningiz hisoblanadi. Siz g'azabda bo'ling, tushkunlikka tushgan holatda, kimdandir ranjigan yoki xafa holatda bo'ling. Kayfiyatingiz chog' bo'lsin. Baribir mana shu uyga kelasiz. Barcha g'azablarni unutishga harakat qilasiz va albatta unutasiz. Yaxshiliklarga intiladigan maskan hisoblanadi.
Uyda sizni tushunadigan, umid qilib kutadigan insonlar yashaydi. Shu insonlar uchun, oila uchun eng yaxshisini, eng sifatlisini va eng oliysini orzu qilamiz va orzularimizga qarata intilishni boshlaymiz. Shu borada Neswan oila qadriyatlarini saqlagan holda, o'zlarining 33 imtiyozlardan foydalangan holda barcha oila a'zolarining talab va istaklarini bajarishga harakat qilmoqdalar. Ushbu sonda biz oila va oila qadriyatlari haqida ko'p gaplashamiz. Shu munosabatda bunday qadriyatlarni qo'llab-quvvatlaydigan va ommaga taqdim qiladigan Neswan kompaniyasi maxsus sonimizda homiy bo'lganidan biz bag'oya xursandmiz. Neswan orzulardan boshlaydi. "33 savol" loyihasining maxsus soni boshlanishidan oldin sizlarga tavsiyamiz bor. Halollikni o'zida mujassam etgan Qozog'istonning oliy navli bug'doylaridan O'zbekistonda Yevropa texnologiyalar asosida ishlab chiqarilayotgan Turon unlaridir. Turon unlari 100% kafolatga ega va halol mahsulot. Unlar 1 kilogramdan 50 kilogramgacha qadoqlanadi. Turon unlari bu halollik sifatidir. 33 savol loyihasi hamda shaxsan o'zim nomidan Turon brendiga minnatdorchiligimizni izhor etamiz.